elektrokarlar kecha bugun paydo bo'lgan narsa emas akkumlyatorni o'ziga bir million dollarga yaqin pul ketadi oltmish foiz akkumulyator bilan xitoy ta'minlab beradi biiydga sponsoriz sotsak bo'larekan bu vыpuskka kelajakda ehtimol umuman cobaltdan biz balki voz kecharmiz ya'ni tez zaryadlash bu batareyalar uchun fast food desak bo'ladi masalan biiyd o'tgan yili ikki ming yigirma ikkinchi yil hisobidan br million sakkiz yuz elik ming moshina chiqadi audi ikki ming yigirma oltidan boshlab o'ttiz uchinchi yilgacha to'liq o'tamiz deyapti bmw ham xuddi shunaqa volkswagen ham xuddi shunaqa mercedes таm porsh hammasi faris qaytdi sigma podkastga bilmayman balki atigi bitta songadir yana samarqandga qochib ketadi xotinini oldiga специально shunaqa deyapsanmi kelmasin deb yo'q man kelishini har doim xohlayman ok va biz fariz bilan birgalikda bizada bugun juda yam zo'r muhim mehmonimiz bor ilhom aka ashurov kelganingiz uchun rahmat siz siz bilan ion batareyalari haqida bugun suhbatlashmoqchi edik va shu suhbatga tayyorlanayotgan paytimda kecha bilib qoldim shu narsani yaqin o'rtog'im bor adasida haligi biznez sotishadi gaz sotishadi zapravkalari bor shunga bozorda nima bo'layotganligi haqida bilib turishadida benzin bilan nima bo'lyapti gaz bilan nima bo'lyapti aytyaptiki rossiya bizga neft sotishni to'xtatib qo'ygani uchun buxorodagi zavod ham uncha yaxshi ishlamayapti va shu deb hozir masalan oldin yaxshi zapravkalar deb hisoblangan joylarda ham benzini uncha yaxshi emas deyishyaptida de, faqat o'shani bitta zapravka bor rossiyskiy nomini aytmaymiz o'sha yerda ekan yaxshi benzin qolganlari musor bo'lib ketibdi Uh, aytyapti bir nechta inomarkalar buzildi tanishlarda o'zimizda ham bitta иномаркa buzildi bit deb aytib berdi va o'sha payt o'ylanib qoldim uh, demak benzin yaxshi benzin hozirgi paytda kamayib ketayotgan bo'lsa mayli bu yarim yil davom etar to'g'rimi holat hali yaxshilanar lekin tasavvur qiliylik benzinni payti o'tib ketyaptida shu de. degani biza elektrokarlarga o'tib ketgan tayyormizami va o'zi elektrokarlar ke hozir mana butun xalq ularga o'tib ketishi uchun uh, yetarli darajada haligi yaxshi ishlaydimi ya'ni batareyalari tayyormi butun xalq ularni ishlatib bir necha yil mobaynida haydab yurishi uchun shu chun, shunaqa shunaqa fikr kelib qoldi nima deb o'ylaysiz ho'p bu savolga man javob berishim uchun sal elektrokarlarni tarixiga biroz qaraydigan bo'lsak umuman o'zi elektrokarlar kecha bugun paydo bo'lgan narsa emas u ancha yillar oldinga borib taqaladi lekin shunaqa bir paytlar bo'ldi elektrokarlar bilan ichki yonuv dvigatellari biza ici yoki dvs deymiz shu ikkita nima motor motor bilan ichki yonuv dvigatel bir birovi bilan biroz muddat raqobatlasholmay qoldi ya'ni paydo bo'lish muddati sal tarixi oldinroqga borib taqaladi lekin elektrokarlarni demak davrida haqiqiy renessans bu qayta zaryadlanuvchi akkumulyatorlarni tashkil qilinishi ularni o'sha bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda xabaringiz bor sony kompaniyasi ilk bor o'sha litiy ion akkumulyatorlarni kommersializatsiya qilgan ya'ni tijoratlashtirgan va shundan keyin katodlar strukturasi anodlarda umuman uh, akkumulyatorlarni litiy ion akkumulyatorlarida haqiqiy bir qandaydir rivojlanish davri boshlandi albatta elektrokarni asosiy o'sha energiya bilan ta'minlaydigan manba bu akkumulyator batareyasi bo'lgandan keyin bu ikkalasi bir biriga bog'liq ya'ni litiy ion akkumulyatorlarni rivojlanishi o'z navbatida elektrokarlarni ham rivojlanishiga olib keldi albatta bu jarayon birdaniga tezlashib ketgani yo'q bunga sekin sekinlik bilan erishildi chunki boshida o'sha to'qsoninchi yillarni boshida aytaylik bir kilovatt soat litiyni narxi taxminan o'n ming dollar atrofida bo'lgan mana shu davom aytmaguningizcha tushuntirib ketsakda bir kilovatt soat litiy masalan bir kilovatt soat bir kilogramga shunaqa narsalar deyishadiku shu soati nimani anglatadi ba'zi birlar tushunmaydida masalan ho'p bir e, kilovatt soat bu energiyaga nisbatan aytiladi masalan e, bizda o'zi akkumulyator bilan shug'ullanadigan odamlarda agar buni laboratoriya sharoitida e, tushuntiradigan bo'lsangiz odatda kichkina e, massa bilan ishlaydigan grammlar yoki aytaylik katta upakovkalarda o'sha kilogrammlarga to'g'ri keladigan energiya miqdori bor ana shu energiya miqdoriga nisbatan aytiladi o'zi e, biza aytaylik masalan bir kilovatt soat bu litiy ion akkumulyatorini Uh, energiyasi uh -huh. ya'ni bu уje uh, akkumulyator sifatida shakllangan va uni demak elektromobillarga qo'yishimiz mumkin bo'lgan holatga kelgani uh -huh. a mana soat nimani anglatadi ya'ni nega soatlar bilan o'lchanadi hop o'zi uh, ko'pincha elektrokarlarni obzor qilganda ham juda ko'p holatlarda o'sha kilovattda gapirib ketishadi masalan akumulyator elektrokarni akkumulyator batareyasi sakson kilovatt eka yoki ellik kilovat ekan deyishadi bu texnik tomonlama albatta bu elementar lekin texnik tomonlama xato narsa chunki energiya kilovat soatda o'lchanadi energiya kilovatda o'lchanmaydi agar biz kilovat haqida gapiradigan bo'lsak elektrokarni motori haqida gapirishimiz mumkin lekin akkumulyator batareyasini gapira olmaymiz chunki bilasiz bu bir vat demak quvvat degan narsaga o'zi ta'rif beradigan bo'lsak bu vaqt birligi ichida bajarilgan ish agar akkumulyatorlar nuqtai nazaridan gapiradigan bo'lsak bu o'sha energiyani transferi ya'ni yo energiyani uzatish shu energiyani qabul qilish demak bir vat ıı, bu o'zi umuman formula bo'yicha bir vat bu bir yo'l taqsim bir sekund bir sekundni bir jyo'l orqali biz ifodalay olmaymiz bir sekundni uch ming olti yuzga bo'lamizda keyin uni demak bu yog'iga soat qilib o'tqizsak vat ko'paytirilgan soatimiz uch ming olti yuz yo'lga teng bo'ladi lekin jo'limiz o'zi aslida bu e, kichik o'lcham shu sababdan ham bunday katta akkumulyatorlar energiyasi haqida gapirganimizda jo'lda gapira olmaymiz energiya miqdori o'sha xalqaro birliklar sistemasida jo'lda o'lchangani bilan biz baribir energiyani vat ko'paytirilgan soatda gapirishimiz kerak demak vat ko'paytirilgan soat bu energiya miqdori akkumulyatorni <coughs> o'zi energiyani vat ko'paytirilgan soat bilan shunchaki o'lchashni o'zi ham unchalik ma'noga ega emas chunki asosan akkumulyatorlar texnologiyasida vat o'sha energiya izichligi degan tushuncha bor ya'ni birlik massa yoki birlik hajmga to'g'ri keladigan energiya miqdori masalan biz akkumulyator haqida gapirsak elektrokarni akkumulyatori nechidir kilogramm o'sha kilogrammga to'g'ri keladigan energiya miqdori shundan kelib chiqib o'zi bu narsaga ta'rif beriladi tushunarli tarix haqida gapiryotgandingiz ho'p oh, endi o'sha narsaga qaytadigan bo'lsak tarixiga demak elektrokarlar akkumulyatorlar bilan birga parallel ravishda rivojlanib keldi akkumulyatorlar albatta boshida bu juda judayam qimmatga aylanardi ya'ni bir kilovatt soati taxminan o'n ming uh, dollar atrofida bo'lsa ba'zi joylarda sakkiz ming ba'zi joylarda yetti yarim ming deyishadi нu no, o'n ming deb umumiy uh, qilib olish mumkin o'rtacha bundan ham qimmat holatlarni keltiradi ba'zi manbalarda demak uh, bu raqamlar nimani anglatadi hozirgi biz uchun o'sha sakson kilovatt soatlik yoki yuz kilovatt soatlik akkumulyator batareyaga ega bo'lgan elektrokarlarni narxi taxminan akkumulyatorni o'ziga bir million dollarga yaqin pul ketadi degani shu sababdan ham bu juda judayam katta summa bo'lgan ya'ni unaqa katta akkumulyator batareyasiga ega bo'lgan elektrokarni o'sha davrlarda rivojlantirish imkoniyati bo'lmagan shu sababdan ham sekin sekinlik bilan mana gibrid undan keyin plagin gibridlar va hozir mana all elektrik yoki full elektrik deydi to'liq elektrokarlarga o'tish jarayoni sekin sekinlik bilan rivojlandi ya'ni akkumulyatorlar narxi bir tomondan tushirib borildi elektrokarlar texnologiyasi ikkinchi tomondan rivojlantirib borildi va hozir qaysidir paytga yetib kelganda bu ikkalasi umumiy bir nuqtada kesishadi o'shanda biz aytaylik uh, elektrokarlarni haqiqiy rivojlangan eng o'sha şey, yuqori nuqtasiga yetgan bo'lamiz <laughs> o'zi uh, mas productionga chiqqan ya'ni katta hajmdagi sotuvga chiqqan elektrokarlarga qarasak bu birinchi gmni ev bir uh, elektrokari bo'ladi uh, gibridlarda shu to'qson oltinchi yilda bo'lsa gibridlarda to'qson yettinchi yil toyota prius mas producsionga chiqqan albatta bularni oldingi prototiplari kam sotilgan miqdorda bo'lgan lekin katta hajmda mana mana shu nimalar keyin tesla roster mana ikki ming sakkizinchi yildan boya aytganimdek katodlar birinchi rivojlantirildi ilk bor tijoratlashtirildi o'sha e, sony kompaniyasi tomonidan va bosqichma bosqich katodlar strukturasi diversifikatsiya qilib kelindi ya'ni aynan masalan birinchi tijoratlashtirilgan bu litiy kobalt oksidi bo'ladigan bo'lsa to'qson birinchi yilda to'qson beshinchi yilda masalan litiy жelez fosfat undan keyin nca undan keyin ncm akkumlyato sekin sekinlik bilan o'sha bir turdagi katodga bilan cheklanmasdan bosqichma bosqich boshqa turdagi katod materiallarini ham rivojlantirish jarayonini kuzatish mumkin endi ko'p joyda ba'zi birovlar masalan tushuntirib ketadi litiy ion akkumulyatori bilan litiy jelesi fosfat boshqa boshqa narsa deydida aslida bu ham xato narsa chunki litiy jelesi fosfat litiy ion akkumulyatorini katodi katod nuqtai nazaridan aytganda biz bo'lishimiz mumkin buni litiy jelesi fosfat litiy kobalt oksid n nca degani o'sha nikel kobalt alyuminini nimasidan olinganda elementlarni bosh harfidan olingan ncm -si bor litiy kobalt marganet misol uchun xuddi shunaqa bu shunchaki katodlar aslida umumiy qilib olganda litiy polimer ham litiy boya aytganimizdek железо fosfat ham bu litiy ion akkumulyatorlar zaryad tashuvchi zarracha litiy ioni bo'lgandan keyin litiy ion akkumulyatori deb nomlashimiz mumkin bularni hammasini demak hozir mana biza agarda elektromobillarga o'tib ketsak mana hozir ko'pchilik savol beradida mana bilgan bo'lsangiz byd masalan elektromobillarga gibrid avtomobillarga batareyasiga sakkiz yil kafolat berishadi ko'pchilik mana bunaqa munosabat bildiradi elektromobillar gibridlar kirib kelganiga o'zi ikki yil uch yil bo'lyapti qaytedan bilamiz ular sakkiz yil hali ishlab beradimi o'n yil ishlab beradimi degan gap borda uh, bu bor narsami ishlab berishi yoki masalan uh, buzilib qolish ehtimoli kattaroqmi akkumulyatorlarni ishlab chiqaruvchi tomonidan bergan kafolat muddati ishlashi bu birinchi navbatda inson omiliga ya'ni insonni o'sha akkumulyatordan qanday foydalanish ya'ni ekspluatatsiya qanday qilinadi masalan berilgan belgilangan o'sha tavsiyalar <laughs> bo'yicha ishlatadigan bo'lsa хотя bu narsani har doim ham iloji yo'q lekin agar shunaqa qiladigan bo'lsa ehtimol o'sha kafolat berilgan muddatda yurib o'tishi mumkin demak parvarishlashdada gap albatta bu narsa o'sha akkumulyatorlardan qanday foydalanishga birinchi navbatda bog'liq uzr gapingiz bo'ldi telefonni ham xuddi shuna masalan odamlar ko'pchilik kechasiga zaryadka qo'ygan qoldiradi yoki masalan zaryadkasini tez ishlatib qo'yib nolga tushirib yana yuzgacha olib boradi nolga tushirib yana yuzgacha olib boradi mana shunaqa qiynavergani uchun telefon ham masalan tezroq zaryadni yo'qotishni boshlaydi емкост kamayadi to'g'rimi shunday aha mana bunaqa narsa bor masalan ho'p mana bizda asosan o'zbekistonda xitoy elektromobillariku mm -hmm. teslalar kam lekin ko'pchilik aytadiki masalan teslani zaryad ushlab berishi xitoy elektromobillariga xitoy batareyalariga qaraganda mahkamroq ya'ni zaryadni rostdan ham oxirigacha ushlaydi mana uch yuz kilometr yurib beradi degani uch yuz kilometr yurib beradi qanaqadir farqi bormi teslani batareyalarini sifatida sifatida xitoy elektromobillari elektromobillariga qo'yiladigan akkumulyatorlardan e, e, o'zi umuman bitta narsani aytib o'tishim kerak raqamlar nuqtai nazaridan chunki butun dunyoda o'zi elektromobillarni oltmish foiz akkumulyator bilan xitoy e, ta'minlab beradi litiy o'shayerda olinadi aynan e, yo'q litiy u yorda olinishda işte, emas xitoy buni ishlab chiqaradi <laughs> ishlab chiqarish texnologiya chunki ishlab chiqaradigan o'nta eng yirik kompaniyadan oltitasi xitoy mana <laughs> bu yil man o'zimni telegram kanalimda ham qo'ydim oltita kompaniyadan deylik masalan ishlab chiqarilgan yilni yarim yiligacha ikki ming yigirma uchinchi yilda deylik e, yanvar oyidan iyun oyigacha bo'lgan yarim yillik ko'rsatkichda xitoyni ctl kompaniyasi ishlab chiqarilgan umumiy hamma kompaniya butun dunyodagi hamma kompaniya ishlab chiqargan uch yuz uch butun o'ndan to'rt gigavatt soatni o'ttiz olti butun o'ndan sakkiz foizini ishlab chiqargan ya'ni bir uh yuz -huh. o'n ikki gigavattni bitta kompaniyaga xitoy kompaniyasiga tegishli unaqa uh -huh. ko'rsatkich yo'q undan keyin biviyd turibdi ko'pchilik bividni elektrokar ishlab chiqaradigan kompaniya deb o'ylaydi aslida ular akkumulyator bilan ham shug'ullanadi ularni elektronikasi bor ularni deylik boshqa yo'nalishlari bor shu uh, sababdan ham biiyd kompaniyasi ham ancha ilg'or o'zini texnologiyasi bor ancha ildamlab ketgan ular bu nuqtai nazardan undan keyin sekin sekin panasonic deylik yana xitoyni boshqa kompaniyalari mana lg panosonik yaponiyaniki lg samsung va eski on degan kompaniyalar bular janubiy koreyaniki uchta i̇şte yirik kompaniya demak umumiy hamma to'qson to'rt foizga yaqin bo'lgan ibi anaqalar uchunelektrik elektri veikllar uchun ishlab chiqariladigan akkumulyatorlarni to'qson to'rt foizini uchta davlat xitoy janubiy koreya yaponiya ishlab chiqaradi uh -huh. ulardan ham eng ilg'ori albatta xitoy ya'ni uh -huh. boya aytganimdek oltmish foizi xitoyga tegishli shu sababdan ham boyagi savolingizga qaytadigan bo'lsak teslani akkumulyatori bilan bydn shunchaki teslani shanxaydagi gi zavodiga qaraylik u yerda ishlab chiqaradigan elektrokarlar tesla model uch masalan model uch uchun xitoyni o'sha stl kompaniyasi litielez fosfatni ishlab chiqarib beradi albatta oldingi nimalari uchun ya'ni modellar uchun boshqa kompaniyalar panasonikdan ishlatilgan yoki boshqa kompaniyalardan lekin ctl asosiy akkumulyator bilan ta'minlovchi ctl undan tashqari volkswagenga bmwga misol uchun gmga yoki teslaga juda ko'p kompaniyalarga o'zini o'sha texnologiyasini demak foydalanishga beradi ya'ni akkumulyator bilan ta'minlab beradi bvaydga sponsorsiz sotsak bo'larkan bu vipuskni ko'p gapirib gapiribyubordik bvd bvd bo'lib A, lekin baribir mana teslani xitoyda chiqadi hammasini hmm. akkumulyatorlari batareyalari lekin teslani batareyasini qurilmasini masalan shu now nameroq xitoy e elektromobillariga qaraganda ularni batareyasiga qaraganda qurilmasida farqi bormi ba ya'ni baribir mana tajribada yaxshiroq ishlab berayotgan masalan obzorlar bor tekshiruvlar borda ya'ni batareyasini o'zida xitoyda chiqaversin ikkalovi lekin batareyasini o'zida farqi bormi qanaqadir ikkalovini agar bir xil texnologiyadan foydalangan bo'lsa albatta ishlab chiqaruvchi tomonidan masalan ctl bilan byd litiy ezo fosfat akkumulyatorlar o'rtasida farq bo'lishi mumkin chunki konfiguratsiyada ya'ni yacheykani biza endi aytamizki mana упakovka deymiz upakovkani o'zida yoki akkumulyatorni batareya deymiz uni o'zida juda ko'plab tashkil etuvchi qismlar borda о hv kontrol nina, nima sistema ya'ni yuqori kuchlanishli deylik boshqaruv tizimlari bor undan tashqari bms deymiz battery management system akkumulyator boshqaruv tizimlari turli xil kabellar konnektorlar deylik misol uchun akkumulyatorni o'zini yacheykalari кстати bidn o'zi moduldan foydalanmaydi ya'ni modul free akkumulyatorlar hisoblanadi bivid o'zi odatda ketish qanaqa laboratoriyada ishlab chiqariladigan kichkina yoki laboratoriyada o'sha dizayn v optimizatsiya qilinadigan kichkina yicheykalar agar bu ishlab chiqarishga tadbiq qilinadigan bo'lsa bu narsa e, yacheyka ko'rinishida deylik silindr simon yoki silindricheskiy konfiguratsiyaga geometriyaga ega bo'ladigan bo'lsa u birinchi modulga qo'yiladi moduldan keyin katta akkumulyatorga qo'yiladi mm -hmm. ya'ni u parallel va ketma ket konfiguratsiya qilib chiqiladi mm -hmm. lekin e, bid hozir shu texnologiyadan foydalanyaptiki ular o'sha modulni anaqa olib tashlayapti ya'ni olib tashlashda u ular to'g'ridan to'g'ri elementni o'zini upakovkaga qo'yapti ya'ni modul yo'q modulga ketadigan hajm modulga ketadigan massa yoki boshqa ortiqcha har qanaqa narsa bu to'g'ridan to'g'ri shu energiya effektivnostni oshirishga sarflanyapti shu sababdan ham bid texnologiyasi boshqa stliki boshqa bo'lishi mumkin uh -huh. yoki aytaylik o'sha litiy jelezо fosfat bu boya aytganimdek shunchaki katod strukturasi uni kim qanday patentlaydi qanday texnologiya asosida rivojlantiradi biroz modifikatsiya qilish mumkin biroz qandaydir aytaylik o'zlarini сингulyarniy yondashuvini ya'ni o'ziga xos bo'lgan yondashuvdan foydalangan holda qilish mumkin shu sababdan ham biroz farq qiladi ya'ni buni boya aytganimdek juda ko'p faktorlari bor ya'ni aynan akkumulyatorlardan tashqari ham inson omili ta'sirida bo'lishi mumkin bu narsa deylik qaysi biri chidamli degan narsaga albatta arxitekturasiga dizayniga qarash kerak va shundan kelib chiqib javob beriladi ya'ni litiy ion batareyalar elektrokarlarda o'rnatilgan batareyalar ham har xil bo'ladi ya'ni ular hammasi bitta texnologiya asosida qurilgan emas har xil bo'lishi mumkin albatta har bir ishlab chiqaruvchi tomonidan o'zlarini o'sha o'ziga xos bo'lgan texnologiya asosida ishlab chiqarilishi mumkin a mana mana bunaqa savol beraman oddiy savol bazi birlarga judayam sodda savol bo'lib ko'rinishi mumkin lekin ba'zi birlarni baribir bu narsa qiziqtiradi elektrokarlarni egalari judayam masalan issiq havo issiq bo'lib ketsa yoki havo sovuq bo'lib ketsa qayg'urishni boshlashadida masalan issuqda zaryadkam tez ketib qoladi mundoq anaqa yurishim boshqacha bo'lishi kerak yoki tezroq uyga yetib olishim kerak sovuqda ham там ko'p ushlab turishim kerak emas deyishadida issiq bilan sovuq qanaqa ta'sir qiladi batareyaga akkumulyatorlarga temperatura bu to'g'ridan to'g'ri sig'imiga ta'sir qiluvchi energiyasiga ta'sir qiluvchi eng asosiy omil hisoblanadi aytaylik o'sha temperaturani ta'siri sovuq havoda ham judayam issiq havoda ham o'zi ishlash diapazoni bor <laughs> minus yigirmadan plyus qirq oltmishgacha berishadi ba'zi joylarda plus oltmish endi bu predel ya'ni undan uyog'iga уже akkumulyatorlar ishlamaydi minus yigirma ham xuddi shunaqa quyi chegara undan pastiga biza функsиональностini shunchaki yo'qotib qo'yamiz akkumulyator <laughs> to'g'ri ishlamaydi demak sovuq havodan ham o'ta issiq haroratdan ham akkumulyatorlarni asrash kerak imkon darajada o'zi optimal o'n besh o'ttiz besh gradus deb aytishladi shu diapazonda ushlab foydalanish kerak akkumulyatorlarni a man aytayotgan gapim mana u suv bilan sovuq havo ichidagi elektronlarni harakatlanishini tezligiga ta'sir qiladi to'g'rimi sovuqda sekinlashadi katodlarni tezligi ha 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 sovudi sekinlashadi a issivda nima tezlashib ketgani uchun energiyasi tez sarflanib ketadimi yoki qanaqa bo'ladi ho'p sovuq havodan boshlaymiz judayam past temperaturalarda elektro kimyoviy jarayonlar sekinlashib ketadi ionlarni migratsiyasi kinetikasi <laughs> deylik interfeysda hosil bo'ladigan ba'zi hodisalar undan keyin o'sha katodlarda diffuziya nimalari hodisalari bular hammasi sekinlashadi buni eng asosiy omillaridan bittasi ion akkumulyatorlarni elektrolitlari biza haligi qayishqoqlik deymizda viskositi deydi o'sha narsani ortib ketishi ionlarni harakatlanishiga to'sqinlik qiladigan qarshilik qiladigan jarayonlar boshlanib ketadi shu sababdan ham zaryad qilish paytida siz shunchaki olishingiz zarur bo'lgan ionlarni demak o'zi umuman zaryad nima degani zaryad degani bu katod strukturasida turgan ionlarni deinterkolyatsiya qilinib elektrolit orqali harakatlanib anod strukturasiga interkolyatsiya qilishi bilan bog'liq siz bu narsani o'zi ko'rsatib bergansiz shundan o'rganib man ham aytib berolman ho'p demak teskari jarayon anod strukturasidan deinterkallyatsiya qilib katod strukturasiga interkollyatsiya qilish parallel ravishda tashqi konturdan endi illyustratsiyasini bilasiz juda judayam oddiy nima qilishadi elektron tepadan yuradi ion elektrolit shunaqa muhitga ionni o'tkazadi elektronni o'tkazmaydi elektron, elektron tashqi kontur bilan ketadi demak shu jarayon ikkita işte, tomonga harakatlanadi biz effektiv o'sha şey, energiyani olishligimiz uchun zaryad qilyapmizmi ion ham elektron ham kelib strukturaga bir strukturadan chiqib ikkinchisiga joylashishi kerak agar shunga ta'sir qiladigan qandaydir sabab paydo bo'ladigan bo'lsa bu albatta o'sha sig'imni belgilangan sig'imni ololmasligimizga ol yoki bir qandaydir o'sha elektro kimyoviy jarayonlarni to'g'ri ishlamasligiga <laughs> olib <laughs> keladi ssababa issiq uzr issiq temperaturada bo'lsa shu narsani teskarisi ya'ni bu tezlashib ketishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin umuman o'zi yuqori temperaturalarda biz yuqori temperatura deganimizda havo haroratidan ham ko'ra akkumulyator ichida yuz beradigan yani issiqlik havo harorati judayam yomon ta'sir qiladi o'sha termal runaway deydi yani bu narsani ya, ya'ni temperatur razgon akkumulyatorlarda bu boshqarib bo'lmaydigan jarayonga aylanib ketib qoladi harorat oshib ketadigan bo'lsa masalan yaqinda ham o'zi umuman bir narsaga tushunib olaylikda akkumulyatorlarga beshta asosiy talab qo'yiladi asosiy beshta talabdan birinchisi bu xavfsizlik ya'ni ishlab chiqaruvchi tomonidan xavfsizlik kafolatlangan bo'lishi kerak bu insonga salomatligi bilan bog'liq bo'lgan ham ekologiya bilan bog'liq bo'lgan ham umuman barcha tomonlama qancha xavfsiz bo'lsa shuncha yaxshi bo'ladi ikkinchisi bu narxni arzon bo'lishi ya'ni akkumulyator masalan man elektrokar uchun akkumulyator yasashim kerak deb eng qimmat materiallardan bitta strukturani yasab qo'yadigan bo'lsam o'zi elektromobilni o'ttiz besh qirq foiz ba'zi joylarda qirq besh ellik foizgacha nima deydi akkumulyator batareyasi tashkil qiladi narxini agar man uni eng qimmat materiallardan yasab qo'ysam bu bevosita akkumulyatorni va elektrokarni tan narxiga ta'sir qiladi shu sababdan ham narxni arzon bo'lishligi bu eng muhim omillardan bittasi hisoblanadi keyin keyinenergiya zichligi degan narsa bor boya aytib o'tganimdek birlik massa yoki hajmga to'g'ri keladigan energiya undan keyin quvvat zichligi bor undan keyin sikl bor mana mana shu beshta talabga yoki beshta o'sha aytaylik parametrlarga e'tibor berish kerak ishlab chiqaruvchi tomondan ham boshqa tomon o'sha shu akkumulyatorlar bilan shug'ullanayotgan ilmiy tadqiqotchilar yoki uh, startap bizneschilar bilmayman shu sohaga aloqador bo'lgan hamma tomondan tamam uh -huh, uh -huh. shuning uchun ham xavfsizlik uh, bu eng muhim jarayon albatta elektromobil portlashi mumkin lekin uni o'ziga yarasha sabablari bo'ladi ya'ni ma'lum bir sharoitlarda bo'ladi temperatura oshib ketsa strukturani yani ichida ichki tomonda bu boya aytganimdek boshqarib bo'lmaydigan jarayonlar bilan bog'liq ketadi anodniy struktura tomonda sei degan ya'ni solid oiet interfeys deydi o'sha qatlam bor o'sha qatlam deylik e, akkumulyatorni -de normal holatda ishlashi uchun javobgar e, qatlamda agar e, e u narsa ma'lum temperaturadan oshsa aytaylik sakson to'qson gradusla atrofida bu strukturasida buzilish hosil bo'ladi buzilganidan keyin yana ham haroratni ko'proqga nima qilish mumkin oshirib yuborishligi mumkin undan tashqari ma'lum bir haroratga kelganda separatorlar bor masalan polietilin polipropilin degan separatorlar ishlatiladi ularni erish temperaturasi polietilin uchun bir yuz o'ttiz besh polipropilin uchun bir yuz oltmish gradus ya'ni harorat shunchaki ko'tarilib ketadigan bo'lsa ular erib ketadi <laughs> ya'ni bu yana ham o'sha haroratni oshishi ortiqcha gazlarni hosil bo'lishligi va natijada aytaylik ma'lum bir temperaturaga borganda gazlar bosimi o'ta oshib ketganda akkumulyatorni oxiri portlab ketishligi yani, ham olib hmm. kelishi mumkin shu sababdan ham haroratni tashqi tomondan bo'ladimi harorat ichki tomondanmi <laughs> yuqori haroratdan ham past haroratdan ham asrash kerak ayniqsa yuqori haroratdan mana shu yes. joyi anaqa qilorsak bo'ladi именно aynan elektromobil portlashi <coughs> mumkin degan joydan kesib yuboramiz qo'yiyuboamiz сразу нарезка qilib ha h ha, ha. <hums> <hums> And, elektromobil <hums> batareyalarni mana ishlab chiqaruvchi deyapsiz o'zi ishlab chiqarish uchun qanaqa xomashyo bilan texnologiyalar ishlatiladi hop ishlab chiqaruvchi birinchi navbatda masalan o'zimizda ishlab chiqarmoqchi bo'lsakda bir kuni shu uchun qanaqa xomashyo bilan qanaqa texnologiyalar ishlatilishi kerak bo'ladi man asosiy elementlarni sanab beraman sizga bular o'sha litiy kobalt deylik marganets nikel alyumin va temir masalan litiy jez fosfati ana shu besh oltita elementlar bor alyuminiy mis e, bular hammasini misol uchun ishlab chiqarishni texnologiyalari bilan balki tanishtirsizlar lekin e, bevosita shu e, asosiy strukturani tashkil qiladigan litiy kobalt va nikel marganet shularga to'xtaladigan bo'lsak ularni qazib olish e, biroz texnologik o'sha e, talablarni joriy etishga sabab bo'lib qoladi masalan litiyni o'ziga olaylik balki hamma uchun qiziq bo'lar bu narsa litiyni ikki xil usulda olinadi o'zi ya'ni xomashyo ko'rinishida turibdi hali bizarni qo'limizga akkumulyator sifatida yetib kelmadi xomashyo ko'rinishida bu sho'r suv omborlari bor masalan litiy uchburchagi degan joy bor bunga boliviya argentina hamda chili kiradi shu uchta mamlakat butun dunyodagi litiyni zaxirasini eng katta qismi deyarli oltmish foizdan ko'prog'i shu uchta mamlakatga to'g'ri keladi a xitoydachi xitoy bu xitoyda ham rezervlar bor albatta mavjud lekin xitoy bu narsani o'sha o'zlarini texnologiyasi orqali ishlab chiqaruvchi hisoblanadi eng katta mm -hmm. uh, demak yetkazib beruvchi hisoblanadi ular o'sha uh, akkumulyatorlarni o'sha elektromobilni akkumulyatorini xom ashyosidan tortib xom ashyoni demak qazib olish uni transportirovka qilish переработка qilish uni akkumulyator sifatida qo'llanilishigacha bo'lgan va elektromobilga integratsiya qilguncha bo'lgan jarayonlarda xitoy eng ilg'or texnologiyalardan foydalangan holda uh, bu narsani yo'lga qo'ygan shu sababdan ham uh, qazib olish deganda de bu ham boya aytganimdek shu sho'r suv omborlaridan yoki qattiq tosh ko'rinishida o'sha juda judayam ko'plab minerallar bor o'sha minerallardan asosiylari beshta beshtasidan ham eng ko'p foydalaniadigan bu spademen degan anaqa litiy alyuminiy silikat agar eshitgan bo'lsangiz o'sha yerdan olinadi sho'r mm -hmm. suv ah, omboridan olinadi yoki qattiq holatdagi minerallardan olinadi oxirgi etap ah, oxirgi jarayon o'sha litiy gidroksid yoki litiy karbonat holatiga olib kelib keyin katod sifatida foydalaniladi masalan boliviyani gapiryapmiz yigirma uch million tonna rezervi bor sho'r sho'rsuv omborda hozir o'zi ikki million edi yaqinda shunaqa nima bilan chiqishdiki demak rasmiy ma'lumot bilan yigirma uch million tonnaga yetibdi rezerv lekin bor yo'g'i besh yuz olti yuz tonna o'zlari ishlab chiqara oladi chunki ularda bunaqa texnologik e, deylik imkoniyatlar yo'q ular aynan nima qiladi xitoyni birorta kompaniyasi bilan gaplashadi xitoy hmm. kompaniyasida bu narsa yo'lga qo'yilgan yani, ular ilg'or texnologiya bilan kirib keladi yo'llarni quradi bazalarni o'rnatadi infratuzilma bilan ta'minlaydi energiya ta'minotini qiladi boliviya hukumati bo'lsa o'sha mahalliy aholi bilan gaplashadi ekologik tomonlarini kon bilan bog'liq har xil qonun qoidalarni deylik ko'rib chiqadi kon sanoati bilan demak ikkita tomondan tə bu kollaboratsiya bo'lib ya'ni birgalikda partnerstva sifatida yo'lga qo'yiladi mm -hmm. kobalt adashmasam kongoda asosiy qismi kobaltni yetmish foiz atrofida bu kongoda bu yerda bit qiziq narsa borda man qo'limga telefonimni olaman masalan hozir man telefonimda litiy ion akkumulyatorlardan foydalanishim uchun demokratik respublika kongoda qaysidir bitta bola qo'liga katta instrument olib kobalti qazish kerakda bu yiliga qirq minglab yosh bolalarni mehnatga jalb qiladi ixtiyoriy majburiy mehnatda bu yerda shunaqa shu sababdan ham bir dollarni olishadi kuniga xuddi shunday shu sababdan ham bu narsa biroz o'sha siyosiy tomoni bo'lganligi uchun bu narsani aytaylik ma'lum bir regionlarda juda yam qattiq e, buni tanqid ostiga olinganligi uchun ma'lum bir ishlab chiqaruvchilar tomonidan xitoy endi bilasiz aytaylik bu narsaga ko'p e'tibor bermasa kerak albatta ular ham harakat qilishadi cobalt free akkumulyatorlarni ishlab chiqarishga yoki boshqa narsalarga lekin umuman olganda buni shunday e, masalalari ham shu sababdan ham hozir mana ncm akkumlyatorlarni aytdik oldinlari masalan kobaltni o'ttiz foiz qo'shib o'ttiz uch foiz qo'shilsa nikel o'ttiz uch foiz deylik marganet o'ttiz uch foiz edi hozir bu narsa sekin sekin kobaltni konsentratsiyasi kamayib nikelni konsentratsiyasi oshishga olib mm -hmm. kelinyapti mm -hmm. kelajakda ehtimol umuman kobaltdan biz balki voz kecharmiz lekin kelasi bir o'n yil haligacha ham ishlatilinsa kerak albatta chunki bu narsa yo'lga qo'yilganda yangi turdagi siz katodni olib kirishingiz uchun uni bir necha etaplardan testlardan o'tkazib birinchi laboratoriya sharoitida uni tekshirib keyin uni aytaylik u tashkil qiladigan elementlarini masalan kobaltni almashtirmoqchisiz o'sha almashtirmoqchi bo'lgan elementingizni butun dunyoda zaxirasi qanday qazib olish imkoniyatlari qanday uni boya aytganimdek etaplar qazib olishdan tortib transportirovkasi uni qayta ishlanishi tozalanishi hamma texnologiyasini ko'rib chiqish kerakda и eng muhim tarafi bu ishlashi kerak akkumulyator sifatida ya'ni litiy kobalt oksidi ishlaydi kobalt E, tashkil qiluvchi o'sha boyagi elementlar hammasi ishlaydi katodda lekin yangi turdagi element yangi turdagi katod strukturasi ishlaydimi degan savolga biz javob berishimiz kerak man o'ylaymanki bu o'zi hozirgi paytda odamlar <laughs> sezmagan odamlar bilmaydigan eng katta etik dilemmasi va masalasi chunki mana kobaltni yetmish foizi kongodami hattoki masalan seolar ham har xil katta apple seolari ya'ni barcha litiy litionni ishlatadigan ishlab chiqaradigan haligi telefonlar ishlab chiqaradigan elektromobil ishlab chiqaradigan kompaniyalarni boshliqlari marketing uchun biza kongodan kobalt ishlatmaymiz bu biz mana shu qul mehnati orqali xavfsizlik bo'lmagan mehnat orqali ishlab chiqarilgan kobaltni ishlatmaymiz deyishadi lekin aslida hech qaysi biri garantiya berolmaydi bu narsaga ya'ni tepadgi sevib pastga tushib anavi qatdan поставка kelayotgani o'shalari postavkalarni orasiga kobalt kongodan kobalt kirib ketmaganmi yoki kafolat beromaydiku ko'rolmaydi pastga ham olmaydi o'shanga ko'pchilik bilmaydiki hammamiz ishlatayotgan telefonlarda elektromobillarda qul mehnati orqali qazib olingan kobalt xomashyosi mavjud haligacha ham va yana o'n yil mobaynida taxminan baribir o'sha kobaltni ishlatib ketahab ishlatib kelamiz mana hop tasavvur qilaylik mana shu xomashyolarni biza ham postavkalarini ya'ni o'zbekistonga postavkalarini yig'ib keldik ya'ni uh, kobalt поставкаlari ham bor litinni ham postavkalari bor uh, hamma xomashyo bor qanaqa texnologiya ishlatilishi kerak ya'ni mana zavod qurilyapti u zavodda qanaqa texnologiyalar bo'lishi kerak shu litiy ion batareyalarni ishlab chiqarish uchun aytaylik bizada mani bilishimcha shovossoyda bir yuz yigirma uch ming tonna litiyni rezervi bor o'sha rezervlarni birinchi navbatda qazib olish ishlarini undan keyin laboratoriyalarda ma'lum bir ishlovlar berib avvalambor bu laboratoriya sharoitida tekshirib ko'rilishi kerak texnologiyani siz umuman katta ishlab chiqarish uchun joriy qilishdan oldin siz avvalambor uni laboratoriya sharoitida boshidan oxirigacha hamma etapdan o'tib u to'liq optimizatsiya qilishingiz kerak bu jarayonni shu sababdan ham bizda bor hozir e, ion plazma va lazer texnologiyalari institutida shu bo'yicha ishlayapmiz o'zi aslida uyerda uchta proyekt bo'yicha ishlaymiz shunda hozir yangi e, yo'nalish sifatida litiyni sho'r suv omborlaridan olib e, demak e, aytaylik ishlab chiqarish jarayonlarini litiyni tozalash o'sha обменн metodlar deydi yana bir qancha metodlar bor o'shalarni ko'rib chiqyapmiz shunga qarab balki biz texnologiyani taklif qilarmiz qaysidir ma'noda man, hmm. man bilishimcha hozir litiy ionni ishlab chiqarish yoki bu yo'nalishda ishlayotgan ilmiy tadqiqot institutlari yo'q ya'ni laboratoriyalarni man bilmayman bo'lsa ham man bilmayman to'g'risi elektrokarlar bo'yicha ularni test qilish akkumulyatorlarni deylik sikllarini e, o'rganish temperaturaviy xarakteristikalarini o'rganish bo'yicha balki bordir laboratoriyalar именно e akkumulyator nuqtai nazaridan litiyni xomashyodan to ishlab chiqaradigan e, deylik tayyor akkumulyator ko'rinishiga olib kelguncha ishlaydigan ilmiy tadqiqot institutlari yo'q mana e, shuni rivojlantirishimiz kerak mm hozir -hmm. so, shuni harakatidamiz ya'ni hozir sizlar shuni harakatidasizlar va taxmin bo'yicha qachon qanaqadir natijalarga erishishinglar mumkin endi avvalambor natijaga erishishimiz bu birinchi navbatda hamma narsa bilasiz mablag' bilan bog'liq ya'ni ma'lum bir investitsiyalar kiritilsa ma'lum bir mablag'ga ega bo'lsak yaxshi kadrlar mutaxassislar kelsa laboratoriyadagi infratuzilmalarni to'liq shakllantira olsak undan keyin biz albatta shu texnologiyani qancha tez bo'lsa shuncha demak oldin bu loyihani bitirishimiz mumkin albatta hozirgi holatimizda ham hozirgi imkoniyatlarimizdan kelib chiqib ham biz bu loyihani amalga oshiramiz lekin biroz sekinroq bo'lishi mumkin ma'lum bir demak omillarga bog'liqlik joylari bo'lishi mumkin shu sababdan biz buni harakatidamiz undan tashqari institutimizda uchta yana boshqa proyekt dedim bu vanadi redox akkumulyatorlar ya'ni vrfb deydi redox flow batteries keyin man o'zim shaxsan phd dissertatsiyamda foydalanadigan alyuminiyyon akkumulyatorlari uchun uglerod asosida katod materiallarni rivojlantirish <laughs> va uchinchi loyihamiz bu o'sha kremniyni demak uh, kremniy va karbonni uglerodni uh, kompozit material sifatida olib uni anod shaklida litiy ion akkumulyatorlarda foydalanish mana shu uchta loyiha uchta loyihaga qo'shimcha sifatida endi boya aytganingizdek o'sha litiyni xomashyodan to akkumulyator ko'rinishiga yicheyka ko'rinishiga olib kelish chora tadbirlarini ham olib boryapmiz va mm -hmm. bu hammasi ion plazma va lazer texnologiyalar institutida zo'r narsalarimiz bor ekan mana shu institutda haligi rustam akam kelganlarida polat akam kelganlaridaboganda ha nima stm mikroskop haqida aytib berishandi o'shanda wow, ham vav bo'lib qolganmiz hayron qolganmiz нaрeзка qilganimizda ham odamlar ancha nima e'tibor yig'gan odamlar ba'zi birlar ishonmagan ba'zi birlar wow, va wow, vau wow, deyishni boshlagan mana mana bunaqa texnologiya borligia ham hozir xursandmiz hayronmiz ham xursandmiz ham to'g'risi ham hech kim gapirmaganda hech qada hech kim gapirmagan bu narsalar haqida ha ommaga olib chiqilmagan uncha muncha nimaga javob podkast bo'lmagan chunki a mana tasavvur qilaylik xomashyoni yig'ishni boshladik texnologiyalar bor sarmoya kiritildi ishlab chiqaryapmiz akay mana utilizatsiya muammosi ham borku mana masalan yaqinda hozir balkonda sizga aytib berguandim mo'tabar bor e, ekobloger bir ikki oy ay oldin aytuvdiki manga hozir o'zbekistonda e, bizada batareyalarni utilizatsiya musorga tashlash payti keldi utilizatsiya qiladigan markazlar bo'lmagani uchun ularni musorga tashlab yuborish mumkin emas birinchidan chunki yer zaharlasishni boshlaydi shu batareyani tashlab yubordingiz nima uh, deydi parchalanishni boshlaydi yer zaharlashshni boshlaydi yoki там uh, ba'zi birlari portlashni boshlaydi uh, bizada shu narsalarni to'g'ri utilizatsiya qilib eko ko'rinishda yo'q qilib yuboradigan markazlar yo'q yu, shuning uchun man hammasini yig'ib qozog'istonga olib borib qozog'istondagi markazga topshirmoqchiman deganda de. o'shanda o'ylab qoldim a... nega masalan bizada utilizatsiya markazi yo'q utilizatsiya u qanaqa texnologiya nima texnologiya kerak utilizatsiya qilish uchun batareyalarni shu narsani o'ylab qolgandim tailandda ham masalan yo'q bu narsa u yerda aytganimdek ai elektron sigaretlarni ham e, ishlatish qonunga zid man qilingan chunki u yerda ham tashlaborsaz keyin portlab ketadi yer zaharlashni boshlaydi bizada lekin unaqa qonun yo'q ya'ni batareyani tashlab yuborish mumkin emas yoki bormi batareyani tashlab yborish mumkinemas deydigan bo'lishi mumkin lekin xabarim yo'q menimcha bor lekin san bilishing kerak san sudda ishlagansan ну man уголовный sudda ishlaganman и boshqa sohadagi sudda ishlaganman bo'lsa ham deyarli hech kim amal qilmaydi bu qonunga chunki bizda juda ko'p ko'raman ishlatilgan mana primary battery deymiz ya'ni bir marta zaryadlanmaydigan soatni batareykalar oddiy bo'ladi nimadan magazindan sotib olgan ularni ham olib bemalol chiqindi otib ketishadi yoki umuman ko'chaga tashlab ketishadi ya'ni ekologiya bilan bog'liq holatlar ya'ni biror bir qonundan o'zi ko'pchilikni xabari ham bo'lmasa kerak <muk Interestingly> agar gapingizni bo'ldim agar adashmasam batareya sotadigan joylarni o'zi birinchi tashkillashtirishi kerak bo'lgan то e, е qayta ishlashni emas yoki utilizatsiya qilishni emas yig'ishni т san sotyapsanmi joying bo'lishi kerak odam olib keladigan bo'lsa o'sha yerga qo'yish uchun Hmm. ya'ni man masalan sandan sotib oldim ishlatib bo'ldim batareyani keyin e qaytarib olib kelsang men olishim kerak mana mm -hmm. ma shunaqa joy bo'lishi kerak edi agar adashmasam hozir bizda o'sha şey, bilasizlar endi necha yillardan beri bir ijtimoiy işte, kayfiyat shakllanib qolgan dvs kompaniyamiz bor ya'ni dunyoga mashhur bo'lgan hech kimga bermaymiz albatta yagonaligicha qoladi va bu yerda bir qaysidir ma'noda elektromobillar uchun imtiyozlar ma'lum um, okay, e, bir imtiyozda aytaylik bojxona nuqtai nazaridan yoki boshqa mana shu imtiyozlarga imtiyozlar berilganligi ham qaysidir ma'noda bir bizada mainstrem paydo qildida ya'ni insonlar qarayapti masalan mani o'ttiz besh ming dollar pulim bo'lsa malibu olish imkoniyatim yoki so'ng plus olish imkoniyatim bo'ladigan bo'lsa man biidi olib ko'raman chunki men ham o'sha ijtimoiy kayfiyatga ega insonman man ham shu jamiyatni bir bo'lagiman aytaylik cobalt e, haydadim ma keyin jentra haydadim undan keyingi bosqichga o'tdim va pulim shu darajaga yetsa man endi to'xta deyman shu kompaniyani boshqacharoq kompaniyaga almashtirib ko'ray bir yangilik o'zim uchun kashf qilay deymanda haydab ko'raman o'sha olib kirish jarayonida ham ehtimol utilizatsiya bilan bog'liq zborlar bo'ladi ya'ni yig'imlar ular joriy qilingan mani bilishimcha balki işte, bu narsadan shu sotib olishda ko'pchilikni xabari bo'lmaydi chunki ko'pchilik salonni o'zida oladi bu narsani ehtimol u yerda shu ro'yxatda bordir bu narsa man yani, o'zim olib ko'rmaganman elektrokar uchun bilmasligi mumkin ha utilizatционный сбор shunga tegishlidirda manimcha shunaqa chunki e, o'zi bizda umuman olganda утилиzatsионный сбор bo'ladigan taqdirda ham utilizatsiyani o'zini siz aytganingizdek tashkil qilin qiladigan e, bir tashkilotni o'zi yo'q ya'ni u hmm. tashkil qilinmagan odamlar bilmaydi hozir ko'pchilik boya aytganimdek shu e, narsaga ergashdi ya'ni miravoy tendensiya bor bu elektrokarlarga o'tilyapti odamlar sekin sekinlik bilan o'tib boshlaganiga hozir bilinmasligi mumkin hozir siz masalan biid sotib oladigan bo'lsangiz siz kamida o'n yil haydasangiz buni yo sakkiz yil haydasangiz undan keyin buni muammolari kelib chiqadi ya'ni muammolar birdan yig'ilib keladi shungacha biz tayyor bo'lishimiz kerak utilizatsiya bilan bog'liq muammolar qayerga utilizatsiya qilamiz olib borib topshiramiz olib borib topshirganimizdan keyin uni nima qilamiz masalan ikkinchi uh, hayot degan narsa borda ya'ni hmm. second life akkumulyatorlarda bu aytaylik o'sha akkumulyator degradatsiyaga uchradi yuz foizli akkumulyator ma'lum bir muddatdan keyin yetmish sakson foizga tushib qoladigan bo'lsa biz akkumulyatorni yig'ib e, energiya saqlash tizimlarida ishlatishimiz mumkin uni olib otib yborish emas uni yana e, statsionar holatda ma'lum bir joyda energiyasidan foydalangan holatda energiya saqlash tizimi ko'rinishida biz bundan foydalanishimiz mumkin shu sababdan ham agar unda ham ishdan chiqadigan bo'lsa undan keyin qayta ishlash haqida gaplashishimiz mumkin endi sizni savolingizga keladigan bo'lsa besh foiz man bilishimcha hozir litiy ion akkumulyatorlarni resyling qilish mumkin deydi ya'ni qayta ishlash mumkin uni utilizatsiya qilib undagi deylik o'sha bir necha metodlar bor pirometallurgicheskiy gidrometallurgiskiy yoki mexanik metodlar orqali usullar orqali litiydagi ishdan chiqqan elementlarni yani demak komponentlarni yo'qotib ishlash mumkin bo'lgan komponentlarni yana qaytadan akkumulyatorlarda joriy qilish texnologiyasi mana hmm. mana shu narsani yo'lga qo'yish kerak shu utilizatsiya deyiladi mana shu utilizatsiya endi bizda utilizatsiya degani ko'pchilik bir narsani olib yo'qotib yuborish yoki bir umuman likvidatsiya qilib yuborish deylik shu narsaga ko'proq e'tibor beradi chunki siz e, mana bu oddiy akkumulyator od, batareykalarni ham olib qayerga topshirasiz ular utilizatsiya qiladi ya'ni ular ham xuddi shu ishni qiladi ishlaydigan komponentlarni olib qayta ishlash uchun joriy qiladi ishlamaydiganlar shunchaki yo'qotadi ya'ni bu ham yan, qaysidir ma'noda ma'lum bir texnologik aynan qayta zaryadlanuvchi akkumulyatorlar haqida gapiradigan bo'lsak bu ham qaysidir ma'noda ma'lum bir texnologiyani talab qiladi endi besh foizni deyilyapti lekin shunday shunaqa holatlar ham bo'ldi ellik foiz to'qson besh foizgacha ma'lum bir elementlarni qayta tiklash mumkin masalan kobalt desak litiy deydigan bo'lsak u ham nima deydi ani cheksiz narsa emasda u ham qachondir borib masalan shu ko'rinishda biz hozir dekarbonizatsiya deyapmiz biz hozir tarmoqlar aro sektorlar aro energiya o'tishi eнергeтический perexod deyapmizda misol uchun bunda albatta ma'lum bir paytga kelgandan keyin hamma transportni elektrifikatsiya qilganingizdan keyin sizga elektr energiyasi kerak bo'ladi akkumulyator akkumlyator bataereyasi kerak bo'ladi bu holatda siz uchun o'sha rezervlar ha bor rezerv lekin uni qazib chiqaraversangiz yangi joylarni kashf qilmasangiz ma'lum bir paytdan keyin muammoga uchrab boshlaysiz ya'ni bu utilizatsiyani utilizatsiyadan keyin aytaylik o'sha resaklin qayta o'sha foydali elementlarni olib akkumulyatorlarga ishlash texnologiyasini yaratsangiz qaysidir ma'noda bu narsaga yordam bergan bo'lasiz o'sha noyob elementlarni qazib olish qiyin bo'lgan texnologik nuqtai nazardan murakkab bo'lgan elementlarni siz qaytadan joriy qilaverasiz bu narsani demak utilizatsiya bu mana masalan batareya degradatsiyaga uchradi uni mana oddiy iste'molchi ishlatolmaydi boshqa utilizatsion markazga topshirib topshiribyuoradi utilizatsiya markazida shu degradatsiyaga uchragan komponentlarni boshidan tiklashadi lekin shu utilizatsiya markazi bo'lishi uchun ana shu tiklash uchun xomashyo uji yetib kelayotgan bo'lishi kerak shu markazga ya'ni xomashyoni xomashyoga do'stup bo'lishi kerak utilizatsiya markazi bor bo'lishi uchun to'g'ri tushundimmi albatta birinchi bosqichda shu elektro mana sizda elektromobilingizda turgan o'zi elektromobil degani elektr dvigatelda harakatlanadigan har qanday transport vositalar bu elektr baklar bo'lishi mumkin skuterlar aytaylik misol uchun karlar hamma narsa trak avtobuslar hammasini umumiy qilib elektromobil deymiz endi mm -hmm. bizada de o'sha elektrokar bilan elektromobil bir birini to'ldiruvchi so'z bo'lganligi uchun ya'ni ko'p almashtirib ishlatilgani uchun elektromobilni biz elektrokar bilan e, demak almashtirib ishlatamiz xo'p sizda elektromobil bor elektromobil bor haydadiz aytaylik boy aytganimdek besh yil sakkiz yil yoki o'sha degradatsiyaga uchrab siz qarayapsiz indikatorda yuz foizlik zaryadingiz deylik sakson foizni beryapti ya'ni boshidagi yuz foizigiz ma'lum bir muddatdan keyin sakson foizg tushga tushib qoldi sig'im tushdi demak siz nima qilasiz siz uni olib borib birdaniga qayta ishlashga topshirmasligingiz mumkin shunday markazda tashkil qilinishi kerakki uni bir joyda yig'ib energiya saqlash tizimlari sifatida ishlatish mumkin ya'ni mm -hmm. uni yana ishlatish mumkin chunki mm -hmm. e, elektromobilda nima asosiy muammo mana yani ichki yonuv dvigateli bilan eng asosiy muammolardan bittasi bu zaryad qilish ya'ni vaqti zaryad qilish vaqti eng dc bilan ya'ni e, tez zaryad qilish bilan dc rejimi bu direkt e, karent deydi eng katta kuchlanishni berib juda tez zaryad qilganingizda aytaylik yarim soat vaqt ketadi unda ham sakson foizga chiqishiga undan keyin yana biroz muddat kutasiz o'n besh minut turi yigirma minut yuz foiz to'liq bo'lishiga demak siz zaryad qildingiz buni ishlatdingiz ishlatish jarayonida <laughs> siz keyin buni demak akkumulyatorni <laughs> olib boribaiaia <laughs> degradatsiyaga uchragandan keyin topshirasiz topshirgan paytingizda uni energiya saqlash tizimlari u yerda tez zaryad qilish degan muammo yo'q ya'ni <laughs> u yerda energiya turibdi bir joyda o'zi ikki xil narsa bor energiя оптимизированный strukturi bor стrуkturа оптимизированный мощности borda ya'ni quvvatga optimizatsiya bo'lgan strukturalar bor akkumulyatorlar bor yoki energiyaga optimizatsiya qilingan akkumlyatorlar bor masalan vanadiy akkumulyatorlarida statsionar holatda turadi uning uchun принципиальный emas juda katta miqdorda energiyani o'ziga saqlab olish uning uchun asosiy narsa energiyani oladi va energiyani uzatadi litiy ion akkumulyatorlarda telefonda ham elektromobilda ham siz uchun muammoli narsa bu nimaga e'tibor qaratasiz tez zaryad olsin ko'p zaryad olsin qizib ketmasin uzoq siklga ishlasin mana shu beshta narsa to'rtta <laughs> beshta narsaga ahamiyat qaratasiz shuning uchun yuz foizi zaryadingiz ma'lum bir muddatdan keyin degradatsiyaga uchrab sakson foizga tushib qolsa bu siz uchun muammo aytaylik masalan yuz kilometr <laughs> yurishingiz kerak bo'lgan bo'lsa to'liq zaryad bilan siz endi sakson kilometr <laughs> yuryapsizda endi bu katta man yuz kilometr besh barobar qisqartirib aytyapman katta yeah. kilometrga yuradigan katta uh, akkumulyator batareyasiga ega bo'lgan elektrokarlarda bu ancha seziladi shuning uchun undan tashqari yani, buni har doim ham ishlatavermaysiza ba'zi joylarda shu videolarda aytishyaptiki şey uh, elektrokarni olib kelsang masalan bir million kilometr yurdi olib kelsang man sanga yana qaytarib uni yana bir million kilometr yuradigan qilib anaqa qilib beraman ya'ni ikkita tomondan Uh, yoqib beraman drave beraman shu bilan anauvi bo'lib ketadi yana bir million yo'q unaqa emas akkumulyator degradatsiyaga uchradimi bo'ldi undagi mexanizmni ichki mexanizmla buzildi mm -hmm. uni albatta boshqa ko'rinishda masalan boya aytganimday bir joyga olib borib yig'ib qo'yib energiyasidan foydalanish mumkin unda ham energiya tushib ketsa masalan o'ttiz foizga tushsa uni keyin olib borib resyklingga topshirish kerak ya'ni bu birdaniga mm -hmm. elektromobildan olib borib siz uni akkumulyatorni yig'ib sochib tashlash shart emas mm -hmm. demak um, mana elektromobilda o'rnatilgan batareyani o'zida uh, energiyani yig'ib turadigan vosita sifatida birinchi ishlatamiz keyin masalan yomkosti sakson foizga tushib ketsa uni uh, statsionarniy ko'rinishga ya'ni o'tqazgich ko'rinishda ishlatish uchun berib uboramiz keyin o'tkazgich ko'rinishda ham o'zini yomkisini yo'qotib u ko'rinishda ham foydasi kamaysa keyin resyklingga berish kerak xuddi shunday mana shu joyda yana bitta savol tug'ildi tushunishim bo'yicha sizni gapingiz bo'yicha resyklingga bu resaykling katta mablag' talab qilinadigan narsa утилизaционный сбор katta mablag' emas тоесть bitta moshina olib kirilyapti и утилизационный сбор bu kamida qancha bo'lishi kerak bitta bat bitta bit batareya resykling bo'lishi uchun hop bitta batareyani qoplash kerakda endi tushunishim bo'yicha yoki qayerdan anaqa demoqchiman masalan elektromobil sotib olyapsiz utилизационный сборni to'laysizku o'sha уuтилизаtционный сбор bitta batareyani utilizatsiya qilish uchun teng mablag'da to'lanishi kerakmi albatta recykling texnologiyasi endi masalan siz tashkil qiladigan bo'lsangiz texnologiyani tashkil qilasiz u bilan bog'liq hamma usullarni demak infrastrukturani qilasiz r olib kelasiz bu sizda qoladi har safar har bitta elektromobil uchun alohida qilishingiz kerak keraka <laughs> elektromobilni soni ko'p bo'lgandan keyin albatta bitta dona elektrokarni akkumulyatorini olib kelib uni recycling qilish u qoplamaydi siz h qilgan xarajatga bu narsa soni bir necha barobar oshib ketgandan keyin masalan hozir bizda yildan yilga kirib kelyapti-da elektromobillar U 10 yilda qancha bo'ladi 15 yilda qancha bo'ladi bu hozirgi bo'ladigan narsa emas bu kelajakda uzoq kelajakda qilinadigan ishlar ya'ni bizning sharoitimizda ungacha texnologiyalar joriy qilinadi rivojlantiriladi va sizda o'sha boyagi sarflagan xarajatingiz bilan o'zini oqlaydigan darajaga kelishi uchun albatta bu объем ya'ni uh, yeah. hajm juda katta bo'lishi kerak mana mm -hmm. mm -hmm. man hozir masalan o'sha resykling paytida chiqadigan chiqindiga o'tmoqchi edim lekin shundan oldin yana bitta savolga to'xtalmoqchiman dc dedinizku yani tez zaryadlash yana sodda savol lekin ko'pchilikni qiziqtiradi nega tez zaryadlash batareya uchun e, zarar e, o'zi aslida ishlab chiqaruvchi bu narsani inobatga oladi inobatga olgan holatdada e, c rate degan narsa borda ya'ni e, bu zaryadni tezlik e, deylik tezligi ya'ni qancha vaqtda zaryad olasiz aytaylik siz yuz amper ko'paytirilgan soat sig'imga ega bo'lsangiz bu degani bir soatda yuz amper tok bilan zaryadlashingiz mumkin yoki razryadlashingiz mumkin demak siz uni ikki siga oshiradigan bo'lsangiz siz yarim soatda ikki yuz amper bilan zaryadlaysiz mm -hmm. to'rt si qiladigan bo'lsangiz shu proporsionalni oshib ketaveradi mm -hmm. to'rt yuz amper bilan nima qilasiz lekin o'n besh minutda zaryadlaysiz mm -hmm. endi ishlab chiqaruvchi ma'lum bir narsani e, deylik o'sha akkumulyatorni shu ishlab chiqarish holatiga olib kelguncha boya aytganimdek laboratoriya jarayonidan ko'tarib kelganda laboratoriya qilgan keyin ishlab chiqarishni tekshirgan ya'ni uni o'zini belgilagan diapazoni bor u aytadi mana shu diapazonda zaryadlasang bu struktura stabil turadi agar bundan oshirib zaryadlaydigan bo'lsang se, unda sanda strukturada buzilish paydo bo'ladi bu man soddaroq ko'rinishda tushuntirib beryapmanda aslida buni yana ham ya'ni fanga kirgan holatda ham tushuntirish mumkin uni ichida deylik tez zaryadlashngiz bu bitta zaryad qilganda mana bugun dc ga olib chiqib deylik uch yuz ellik kilovatt bilan zaryadlab keladigan bo'lsa uch yuz ellik kilovatt bu doimiy uch yuz ellik kilovatt mas uch yuz ellik kilovattgacha deb yozib qo'yadi up to shunaqa e, deb yozadida demak zaryadlashim e, bir marta yoki ikki marta bo'lsa zararsiz lekin har doim bu narsani qilib qilaveradigan bo'lsam man strukturani albatta buzaman chunki u yerda boya aytganimdek interkoyatsion jarayon bor u o'zini maromida ketishi kerak agar man uni har doim tezlashtiraveradigan bo'lsam albatta ichkarida mexanikaviy fizikaviy yoki deylik boshqa strukturaviy buzilishlarga olib keladi bu jarayon ichkarida deylik e, bosimmi yoki qandaydir bir degradatsionniy nimalarga jarayonlarga olib boradigan holatlarni olib keladi ya'ni tez zaryadlash bu batareyalar uchun fast food desak bo'ladi xuddi shunday inson analogida olib qaraydigan bo'lsak shunaqa mana endi narigi xomashyo haqida ya'ni chiqindilar haqida qaytib o'tmoqchiman shunaqa narsa eshitib qoldimki elektromobillarni ishlatsak tabiatga foyda bo'ladi deymiz yashil energetika xitoy ham butunlay havosini tabiatni joyiga keltirish uchun elektromobillarga o'tib ketishyapti davlat mashinalari hammasi elektromobil lekin shunaqa fikr borki elektromobillarga o'tsa ham bu hech qanaqa yordam bermaydi ya'ni hozir masalan agarda dvslrda yurgan paytimizda benzin yoqqan paytimizda uglekisli gaz chiqazayotgan bo'lsak elektr energiyani ishlab chiqarish uchun baribir o'sha xomashyoni yoqamiz bu ham baribir chiqindi va undan tashqari elektromobilni o'zini ishlab chiqarish uchun bitta dvsni ishlab chiqarish uchun ketadigan anaqa materiali xomashyoni ishlab chiqarishlar ko'proq zarar chiqarar ekanda ya'ni ko'proq nima e, Kar karbonовый след deydimi nima deydi uglerod izlari uglerod izlarini ko'proq chiqarar ekan bitta elektromobilni ishlab chiqarish jarayoni dvsga qaraganda va mana shu elektromobil o'zini oqlash uchun tabiat oldida o'zini oqlash uchun там yigirma yilmi o'ttiz yilmi yurib berish kerak ekanda dvsga qaraganda hmm. bu shunaqami o'zi shunaqa jarayonmi ya'ni bitta elektromobilni ishlab chiqarish uchun biza kop ko'proq uglerod izlarini chiqaramizmi dvs moshina haydaysizmi deyman mana man dvs moshina haydayman hali yeah, o'zi hale... <laughs> elektromobil haydaydiganlar teskari gapni aytishadi ya'ni ikkita frontga bo'linib olishgan man ma, ma, hozir imkoniyat bo'lganda elektromobilga o'tib olgan bo'lardim chunki <laughs> baribir uh, benzin ham yomonlashib ketyapti и o'zim ham masalan uh, elektro motorni tagasini ko'proq yoqtiraman uh. masalan tezroq tortib ketishini tushunarli uh, просто пока imkoniyat yo'q imkoniyat bo'lishi bilan o'taman ha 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 albatta hammamizda shu uh, demak savolingizga keladigan bo'lsak e ekologiya uchun man yana sal umumiyroq ko'rinishda olib kelaman ikki ming o'n oltinchi yildan shunaqa qonun kuchga kirgan e o'zi ikki ming o'n beshda qabul qilingan o'n oltidan beri e kuchda ikki ming elliginchi yilga borib dunyoda iqlim o'zgarishini bir yarim gradusda haroratni oshirmasligimiz kerak bu jiddiy dekarbonizatsiya jarayonini talab qiladi o'zi kiyoto protokoliga ko'ra issiqxona gazlari yettita turga bo'linadi bular karbon dioksid ya'ni karbonat angidrit uh, metan shsh to'rt uh, azot oksidi f turdagi gazla, uh, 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 gaz, gazlar gidrouglerodlar pertra karbonatlar oltin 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 gurgut geksoftorid ho'p keyin aytaylik o'sha azot triftorid mana shu yettita turdagi gaz issiqxona gazlari hisoblanadi va bulardan eng zararlisi eng asosiy fokus metan bilan siyoki gazlariga qaratilgan lekin metan ha co ikki gazlariga nisbatan zararliroq lekin sio ikkini konsentratsiyasi ko'proq bo'lganligi uchun antropogen omillar ta'sirida co ikki gazlari atmosferaga ko'proq chiqarilganligi uchun tabiiy holatda ham masalan shunda uh, demak co ikki gazlarini uh, ta, atmosfera tarkibidan olib tashlashimiz bu birinchi asosiy vazifa hisoblanadi dekarbonizatsiya shu bilan bog'liq ya'ni ikki ming elliginchi yilga borib o'sha net uh, zero karbon yoki o'sha чистый nol deymiz toza nolga erishishimiz uchun atmosferaga chiqarilayotgan sio ikki emissiyasi bilan sio ikkini absorbsiyasi ya'ni atmosferadan olib tashlanishi miqdor jihatdan bir biriga teng bo'lishi kerak o'shanda biza nolga kelamiz hozir mana o'tgan yilgi ma'lumotni aytaman umumiy hisobda o'ttiz yetti butun o'ndan ikki milliard tonna siikki gazlari chiqqan hamma sektorlar bo'yicha butun dunyoda bu o'sha yopilgan ikki ming yigirma ikkinchi yilda hisoboti bo'yicha jami jami demak yer yuzida sakkiz milliard aholi bo'lsa bu taxminan to'rt butun o'ndan oltiga to'g'ri keladi tonnaga har bir kishi boshiga ya'ni buni naqd yarmiga kamaytirishimiz kerak endi nima qilishimiz kerak kamaytirish uchun albatta hamma biladi o'sha transport va energetika sohasi ya'ni sektorlari yani qurilish bor qishloq xo'jaligi demak sanoat bularda mana shu transport bilan energetika bu eng katta co ikki uchun javobgar ikkita sektor hisoblanadi deylik transport sektorini biz to'liq elektrifikatsiya qildik aytaylik hammamiz dvsni tashlab xayolan aytaylik ertadan hammamizda elektrokar bor bu o'sha siyuki gazlarni kamaytirib beradi albatta bunaqa holatda yo'q chunki siyuvki gazlarni kamaytirish uchun biz boya aytganimizdek siz to'g'ri xomashyo uchun sarflanadigan yoki xomashyo ko'rinishidan elektrokar yoki xomashyo ko'rinishidan akkumulyator holatiga olib kelingungacha bo'lgan jarayonlarda ham biz ma'lum miqdorda energiya sarflaymiz o'sha energiya qanaqa manbadan olinyapti ko'mirdan olinyaptimi tabiiy gazdanmi neftdanmi nimadan olinyapti mana shu muammo mana shu asosiy masala hisoblanadi demak elektrokarlarga o'tishligimiz parallel ravishda energiya generatsiyasini imkon darajada toza holatga olib kelishligimizga ya'ni toza degani bu o'sha co sioki gazlaridan kamroq foydalanadigan iloji bo'lsa foydalanmaydigan qayta tiklanuvchi energiya manbalari va shunga o'xshagan uh, energiya manbalaridan yoqilg'ili energiya manbalaridan kechgan holatda bo'lishlik kerak albatta buni birdaniga iloji yo'q chunki bizada masalan quyosh e, panellari yoki shamol e, energetikasiga nazar soladigan bo'lsak bularda de intermitentn degan narsa bor ya'ni ular ma'lum bir sharoitlarga bog'liq quyosh quyosh bo'lganda bor quyosh paneli ishlaydi shamol generatori ham xuddi shunaqa ma'lum bir optimal rejimda ishlaydigan e, vositalar uni o'rnatib qo'yganimiz bilan quyosh bo'lmasa u geografik e, demak joylashuvga ma'lum bir sharoitlarga bog'liqdash quyoshni tushish burchagi va hokazo narsalarga demak bularni ishlashligi uchun aynan quyosh e, e, demak qayta tiklanuvchi energiya manbalari bilan birga para, parallel ravishda demak transport sektorini ham elektrifikatsiya qilib borsak ma'lum bir paytga yetgandan keyin co siyoki gazlarini kamaytirish hisobiga e, biz o'sha natijaga erishamiz ya'ni ekologiya ekologik nuqtai nazardan biz foydaga kiramiz qaysidir <imitim> ma'noda <imitim> hozir e, masalan xitoyni oladigan bo'lsak boya aytib o'tdik xitoy oltmish foiz elektrokarlar uchun akkumulyator ishlab chiqaryapti ho'p xitoy oltmish foiz ko'mirdan ham foydalanadida uning uchun xitoy asosiy qismini qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanib elektrni generatsiya qilsinda undan keyin biz sekin sekinlik bilan o'sha e, elektrokarni zararlarini atmosferaga chiqadigan zararlarini aytib o'tamiz elektrokar harakati davomida Uh, har bir kilometr uchun chiqaradigan co soki emissiyasi nol grammga teng ya'ni elektrokar o'zidan hech qanaqa zararli uh, co sioyki gazlari chiqarmaydi lekin uni uh, boya aytganimdek akkumulyatorni yasash litiyga ketgan energiya kobaltga ketgan energiya nikelga ketgan energiya bularni hammasida akkumulyator ko'rinishiga olib kelguncha bitta undan tashqari ko'pchilik yana esidan chiqarib qo'yadi elektr energiyasini elektrokar elektr energiyasida yuradiu elektr energiyasini siz qanaqa turdi holatda generatsiya qildingiz ya'ni o'zbekiston sharoitida asosan biza o'sha yoqilg'ili energiya har sar zaryadka qilganingizda demak u boyagi generatsiya uchun sarflangan sio ikkilar ham buyog'iga qo'shilishi kerakda albatta hozir elektrokar bilan ichki yonuv dvigatelini deylik ko'rinish nuqtai nazaridan hech qanaqa bir katta iphone o'n to'rt bilan iphone o'n besh misol uchunda bunday o'ylab qarasangiz katta farq yo'q masalan jentrani hozir biza i gentra deb chiqaradigan bo'lsak arxitekturasini o'sha elektrokarga moslashtiradigan bo'lsa ha qo'shimcha nimalardi qo'shiladi qandaydir komponentlar akkumulyator batareyasi qo'shiladi va hokazo to'liq elektrga o'tkazadigan bo'lsa lekin korpuslar deylik salonni detallari va hokazo ichki interyer eksteryerga ketadigan materiallar o'sha temir o'sha demak mis o'sha alyuminiy o'sha rezina va hokazo materiallar ya'ni bu uchun boshqa material buni uchun boshqa material ishlab chiqarilmaydi shuning uchun bundagi zarar inobatga olinyaptimi o'sha neftni qazib olish transportirovka qilish rekтиfikatsionniy kalonnalarga olib kelib uni ishlov berish vtorichniy o'sha ikkilamchi qayta ishlashdan o'tkazish benzin ayoqqishlar ya'ni yoqilg'i shaxobchalarga olib kelguncha bo'lgan jarayonda soki qancha sarflanadi va dvsn harakati davomida sioki qancha sarflanadi mana shu qo'shiladi endi bu elektromobilna ham xuddi shu narsalar qo'shilishi kerak albatta elektromobilniki kamroq sioki nuqtai nazardan lekin nimaga miqdor jihatdan elektromobil ham kamda masalan o'n ikki foiz adashmasam yangi ishlab chiqarilgan elektromobillarni o'n ikki foizi e, umumiy moshinalarni e, demak harakatdagi avtotransportlarni o'n ikki foizi bu elektromobillar mm -hmm. demak miqdor jihatdan kam miqdor jihatdan biz ko'paytirganimizda biz shunga yarasha bu buo tomondan ham elektr generatsiyasini ham to'g'irlab qo'yishimiz kerak ana yani, o'shanda biz ekologik tomonlama e, toza deya olamiz lekin mm -hmm. umumiy qilib aytganda ha elektromobillar ekologiya uchun toza mm -hmm. ya'ni zararsizroq mm -hmm. demak hamma uh, shu şu... tabiatga foydasi keladi degan maqsadga yetishshimiz uchun uh, elektromobillar chiqarilayotgan paytda ular uchun ishlab chiqarilayotgan sarflanayotgan energiya ham toza ko'rinishda ishlab chiqarilishi kerak va uh, zaryadka qilingan paytda ham o'sha uh, elektr energiya ham toza ko'rinishda kelishi kerak ya'ni o'shanda bo'lmasa agarda unaqa bo'lmasa uh, co ikki miqdori o'sha o'sha bo'lib qolaveradi ya'ni kamaymaydi shunchaki biza ularni ishlab chiqarish uchun va zaryadka qilish uchun chiqarayotgan seu ikkimizni o'sha o'sha miqdori saqlab turaveradi bo'lmasam to'g'rimi ikki ming elliginchi yilga borganimizda o'sha iqlim o'zgarishini havo haroratini oshirmaslik chora tadbirlari bu boya aytganimizdek transport sektori bilan bog'liq bo'ladi va yevropa regionida yevropa ittifoqida shunday siyosiy talablar qo'yilyaptida ikki ming o'ttiz beshinchi yilga borguncha demak shu davrdan boshlab ichki yonuv dvigatellardan yangi turdagi ichki yonuv dvigatellardan voz kechish va to'liq e, elektrodvigatellarga o'tish mana shu chora tadbirlar amalga oshirilyapti endi ikki ming o'ttiz beshinchi yilgacha masalan shu talab qo'yiladigan bo'lsa birorta brend kompaniya gigant avtokonsern shu o'zini harakatini hozirdan boshlaydi ikki ming yigirma uchinchi yildan boshlab uyog'iga masalan audi ikki ming yigirma oltidan boshlab o'ttiz uchinchi yilgacha to'liq o'tamiz deyapti bmw ham xuddi shunaqa volkswagen ham xuddi shunaqa mercedes tam porsh hammasi ya'ni man hozir faqat o'zim germaniyada yashaganim uchun nemis brendlarini <laughs> anab o'tdim gm o'zidan ham masalan silverado sekin sekinlik sekin, sekin, bilan equinox masalan chevrolet nuqtai nazaridan yoki kadillak brendlarni ma'lum bir yo'nalishlarini sekin sekinlik sekin, bilan elektrifikatsiya qilib boryapti ya'ni ikki ming o'ttiz beshinchi yilda biz tasavvur qiling xayolham biz ikki ming o'ttiz beshinci yilga borib qoldik atrofimizdagi qarayapmiz hamma elektromobil sotib olyapti de fakto shunaqa bo'lyaptida deyuri tем болe majbur chunki qonun o'sha vaziyat siyosiy talab shuni talab uh, demak uh, amalga oshiryapti endi siz masalan birorta kompaniyani soosi bo'ladigan bo'lsangiz yoki o'sha kompaniyada bir ta'sir doirasi keng odam bo'ladigan bo'lsangiz siz mana shu talablarni ko'rib turgan holda ikki ming o'ttiz beshinchi yildagi o'tishni ya'ni boyagi yuqori nuqtani ko'rgan holda siz dvsga investitsiya kirgizmaysiz siz uni hmm. rivojlantirmaysiz siz hmm. akkumulyatorlarni rivojlantirasiz hmm. siz yangi turdagi ardilarni ardilar uchun research and o'zizda uchun katta miqdorda pul ajratasiz hozir proyektlar bor million million milliardlab pul ajratilyapti o'sha şey, e, demak ardini ya'ni yangi turdagi akkumulyatorlarni rivojlantirish yangi turdagi akkumulyatorlarni joriy qilish va hokazo narsalar demak undan tashqari dves bu yuz yillab yani bir necha o'n yillab hatto yuz yillab masalan e, rivojlanib kelayotgan e, industriya industriya deylik a sanoat deylik bu narsani endi hozir kompaniyalar nima qiladi o'zini ishlab chiqarish liniyalarini sekin astalik bilan to'liq elektr dvigateliga moslashtirishga harakat qiladi elektr dvigatelini ishlab chiqaradigan liniyalarga transformatsiya qiladi shu sababdan ham boya aytib o'tganingizdek buni kelajagi qanday bo'ladi deganingizda bu ikki ming o'ttiz beshinchi yilga borib shu narsa qo'yilyaptimi ya'ni sizna yaxshi bitta kontinentni xaridoringiz bor kontinent o'zini siyosiy talabini qo'yib turibdi aytaylik yevropaga aloqasi bo'lmagan kompaniyalar toyota tam boshqa kompaniyalar misol kia va hokazo bular uchun ham u yerga sotish qandaydir ma'noda de, demak interes ya'ni qiziqish bor bu narsada xaridor mm -hmm. shuni talab qilib turgan bo'lsa xaridorga qarab qolgan kompaniyalar ham moslashadi va bu o'tish boshqa hududlarda ham energiya o'tishini tezlashtiradi shuning uchun bu narsa ikki ming elliginchi yilga borib aytaylik amalga oshadigan va amalga oshishi zarur bo'lgan masalalardan bittasi hisoblanadi yangi batareya turini ko'ramizmi va agarda ko'radigan bo'lsak taxminan qachon ko'ramiz mana ion batareyalari bor keyingi darajadagi keyingi avloddagi batareyalar qachon chiqadi va ular qanaqa bo'ladi ho'p litiy ion akkumulyatorlari biz an'anaviy o'sha portativ qurilmalarda telefonlarda smartfonlarda hammasida biz litiy ion akkumulyatorlarni ko'ramiz mana elektromobillar undan keyin energiya saqlash tizimlari deyapmiz undan oldin biza bilamiz sviнцоы ya'ni qo'rg'oshin kislotali batareyalar bor haligacha hmm. hmm. bizada hmm. starter sifatida ishlab beradi avtomobilni o't oldirish uchun udan uni orasida nikel kadmiy nikel metal gidrid ya'ni aytaylik agar o'rinli bo'lsa pr litiy ion akkumulyator litiy iondan oldingi akkumulyatorlar desak hatto ta'kidlab o'tishim kerak ulardan ba'zilari haligacha ishlatiladi lekin litiy ion akkumulyatorlarda kamchiliklardan kelib chiqqan holatda biz post litiy ion akkumulyatorlariga o'tish bosqichidamiz ya'ni bu o'sha keyingi avlod akkumulyatorlari ham deyiladi u akkumulyatorlarni qanday litiy ion akkumulyatorlarda nima muammo yonib ketyaptimi E, ma'lum miqdorda tez zaryad ola olmayaptimi energiyasi kammi demak biza mana shu kamchiliklarga urg'u bergan holda keyingi post ion akkumulyatorlarni masalan natriy ion akkumulyatorlari magniy kaliy kalsiy alyuminiy ion akkumulyatorlari man shaxsan o'zim hozir sizga boshida ham aytib o'tdim phd dissertatsiyam alyuminiy ion akkumulyatorlarni rivojlantirish bilan bog'liq lekin e, bu an'anaviy hozir biz ishlatib turgan litiy ion akkumulyatorlarni o'rnini bosib ololmaydi buni to'g'ri tushuntirish kerak tushunish kerak nimaga sababi litiy ion akkumulyatorlari boya aytganimdek ancha masofani bosib o'tib qo'ydi ishlab chiqarishgacha ya'ni hozirgi biz ya'ni man ertaga elektromobil zakaz qilsam o'zimda ishonch bor ertaga elektromobilimni akkumulyatori litiy ion akkumulyatori bo'ladi chunki litiy ion akkumulyatorlarini ishlab chiqarish liniyasi tayyor turibdi yo'lga qo'yilgan post litiy ion akkumulyatorlarda bunaqa muammo hozircha ya'ni bu darajaga hozircha kelgani yo'q shu sababdan ham postlitiy ion akkumulyatorlarni biz kelajakda ko'ramiz ya'ni hozir man alyuminiy ion akkumulyatorlarni rivojlantirayotgan bo'lsam katod sifatida man grafen yoki grafitdan foydalanaman asosan grafendan foydalanaman grafen bilasiz bu qimmat material masalan biiyd o'tgan yili ikki ming yigirma ikkinchi yil hisobidan bir million sakkiz yuz ellik ming moshina chiqadi shundan ellik butun o'ndan besh foizi plagin gibrid qirq to'qqiz yarim foizi elektr tesla bir million uch yuz ming undan keyin folkswagen undan keyin sekin bm w boshqaanaqalar ishlab chiqaruvchi brend kompaniyala ular man ishlab chiqaradigan grafindan foydalanib turib grafenli alyuminiy ion akkumulyatorlardan foydalanib turib bir million sakkiz yuz ming mashina ishlab chiqara olmaydi hmm. ertaga man buni litiy ion uchun litiy ionni afzal qilib buni tadbiq qiladigan bo'lsam ham ishlab chiqarishga ularda ularga bu qiziq bo'lmaydi chunki litiy kamroq e, energiya bersin mayli o'sha şey, ma'lum bir kamchiliklar boz, bilan bo'lsin lekin u ishlab hmm. turibdi xomashyo ko'rinishidan akkumulyatorgacha bo'lgan zanjir bor ya'ni u mm -hmm. uzilmagan man bu zanjirni tashkil qilib keyin ularga taklif berishim mumkin yoki salohiyati bor ya'ni potensiali bor kompaniyalar kelib mani texnologiyam agar man uni ishlab chiqarsam patentlasam shunga ko'r kelib turib masalan bo'lmaydi demayman bu narsa bo'ladi albatta vaqt bilan ya'ni sekin sekinlik bilan litiy ion akkumulyatorlarni bozordan siqib chiqarish uchun u birdaniga man uni o'rnini bosib ololmayman sekin sekinlik bilan texnologiyani rivojlantiraman xuddi oldingi akkumulyator masalan nikel kadmiy nikel metal gidrid akkumulyatorlar biza o'sha portativ qurilmalarda ba'zi gibridlarda ishlatilgan masalan hozir ishlatilmayaptiyu litiy ion chiqib keldi ular ham yo'q bo'lib ketgani yo'q ular ham ma'lum bir darajada imkoniyatlar cheklanib bor lekin litiy ion akkumulyatorlar katta imkoniyat bilan kirib keladi shu sababdan ham bu bir birovini to'ldiruvchi qaysidir ma'noda va eng uh, yashab qololgani eng o'sha parametrlari yaxshi bo'lgani qoladi yaxshi bo'lmagani sekin sekinlik bilan chiqib ketaveradi oldinlari masalan uch yuz kilometrga bitta zaryad bilan yursa vav edi haqiqatdanda hozir uh -huh. besh yuz olti yuz kilometr indamiy bosib o'tyapti zarad uh -huh. masalan undan keyin bilmadim balki bir yarim ikki mingga chiqar bu narsa ya'ni sikl kattalashib yaxshi zaryad olib quvvat yaxshi oladigan bo'lsa tez oladigan bo'lsa albatta hech kim litonli akkumulyatorlarni birinchidan olmay qo'yadi ikkinchidan ishlab chiqaruvchilar uchun bu narsa qiziq bo'lmay qoladi shu sababdan ham mana shu parametrlarga e'tibor berishimiz kerak grafenni de, demak katod material sifatida ishlatsak buni arzonroq qilishni imkonini qilishimiz kerak agar boshqa materialdar alyuminiy ion akkumulyatorlar trivalent xususiyatga ega litiy ioni monovalent xususiyatga ega ya'ni u bitta zaryad tashiydi alyuminiy ioni bitta işte zaryadni o'zi uchta elektronni tashiy oladi shu hmm. sababdan ham alyuminiydi de, demak hozir mana gmg degan uh, avstraliyada de, grafen manufacturing group degan uh, ishlab chiqaruvchi bor ya'ni u ham laboratoriya ham demak texnologik uh, ilg'or kompaniya hisoblanadi e startup biznes bo'lishi ham mumkin qaysidir ma'noda uh, quenland universiteti bilan birga hamkorlikda o'sha uh, coin sell deymiz biz кнопочный akkumulyatorlarni alyuminiy ionni prototip sifatida taqdim qildi va ikki ming yigirma to'rtinchi yildan boshlab bu demak ommaga o'sha uh, katta hajmda sotib boshlanadi demak uni qanday imkoniyatlari bor litiy ionga nisbatan bir necha barobar tez zaryad oladi litiy ionga nisbatan aytaylik uch to'rt barobar energiya zichligi katta ya'ni shu nuqtai nazardan ha bu kichkina qurilmalar uchun ishlatiladi lekin bu imkoniyat nuqtai nazaridan kattaroq ertaga shu soha haqiqatdan rivojlansa uni narx nuqtai nazaridan imkoniyat nuqtai nazaridan yaxshilanib boraversa boya aytganimdek ion akkumulyatorlarga bemalol raqobatbardosh bo'lgan keyingi avlod akkumulyatorlarni rivojlantira olamiz a mana litiy ion batareyalari mana hozir besh yuz olti yuz kilometrda yura oladiku o'sha hajmda qo'yilayotgan ko'rinishda Uh, litiy ion batareyalarni mana shu hajmda qoldirib uh, ko'proq energiya tashishini ta'minlash mumkinmi ya'ni masalan ana shu hajm mana shu hajmdagi litiy ion batareyasi besh yuz olti yuz emas shu bir yarim ming ikki ming kilometr yuradigan qilish mumkinmi uni yoki bo'ldimi cheklab bo'ldimi texnologiya ho'p litiy ion akkumulyatorlarini boya biz deylik katod strukturalari haqida gaplashdik har bitta ishlatadigan komponentni litiy ion akkumulyatorlarda aytaylik katod bor anod bor elektrolit bor asosiy komponentlar shularni o'zini misol uchun katodni olaylik uni e, teoretik ya'ni nazariy jihatdan sig'imlari bor mana shu elementlarni birikmalaridan foydalansam mana shu nazariy jihatdan sig'imni ola olayman demak undan u uyog'iga imkoni yo'q masalan litiy kobalt oksidlarda bu bir grammga ikki yuz yetmish to'rt milli amper soatni beradi nikel e, kobalt alyumin oksidlar nikel marganez kobalt oksidlar bular ham xuddi shu ikki yuz yetmish ikki yuz yetmish besh milliamper soat bir grammga to'g'ri keladigan miqdor demak uni praktikada de man hammasini ololmayman chunki ma'lum bir chegaralar mavjud lekin nazariy jihatdan olib chiqqanimda shu joyga olib chiqa olaman shu imkoniyati bor shu tomondan yaxshilashim mumkin juda judayam qiyin masala endi nima qilishim mumkin litiy ion akkumulyatorini ikkinchi tomonida grafit turibdi an'anaviy grafit ishlatiladi ha kremniyni ham ba'zi bir dopinglari ishlatilishi mumkin lekin asosan grafit ishlatiladi grafitni nazariy jihatdan sig'imi ikki yuz uch yuz yetmish ikki milliamper soat bir grammga to'g'ri keladigan demak grafitni o'rnini bosadigan anod materialni olib kirsam aytaylik kremniyni to'liq kremniydan foydalansam bir grammga to'rt ming ikki yuz milliamper soatni ololayman ya'ni mm -hmm. bu grafitdan deyarli o'n o'n bir barobar kattaroq mana shuni hisobiga man sig'imni ko'tarishi mumkin lekin nimaga hozir ko'tarilmayapti nima muammolar bor deb so'raydigan bo'lsak bu aytadigan bo'lsak bu demak e, kremniyni o'zini ichki muammolari bilan bog'liq anaqa xususiyatlari bilan bog'liq demak kremniydi pulverizatsiya degan muammolar bor sikl davomida hajmiy kengayish degan muammolar bor boya aytib o'tganimdek qatlamlarni hosil qilishi qaytarib sig'imni bermas masalan zaryad qildingiz sig'im oldingiz qaytarib razryad qilayotgan paytingizda ma'lum sig'imni siz qaytarib ololmasligingiz mumkin elektr o'tkazuvchanligi yaxshi emas delaminatsiya degan muammolar bor mana shu muammolarni hal qilish uchun turli xil uh, kompozit materiallar masalan biz o'zimiz ham bitta loyihada ishtirok etyapmiz uh, kremniyni karbon bilan kompozit sifatida olish ya'ni boyagi muammolardan biroz chekinish demak nima qilishimiz mumkin sizni savolingiz bo'yicha besh yuz kilometr yuryaptimi ming yu, kilometr yoki bir yarim ming kilometrga olib chiqish uchun biz yo boshqa turdagi umuman boshqa akkumulyatorlardan foydalanishimiz kerak litiy ionni o'zida bo'lsa cheklovlar nimada turibdi shularni aniqlab turib nimalarni yani oshirish mumkin ana o'shalarga urg'u bergan holatda biroz sig'imda yoki o'sha aytaylik e, boshqa parametrlarni ko'tarishimiz mumkin <laughs> lekin bu ham boya aytganimdek murakkabroq yangi turdagi e, katod materialni joriy co qilish orqali bo'lishi mumkin yoki o'sha ishlab turgan grafit anod materialini butunlay almashtirib olib tashlash bilan bo'lishi mumkin buni ustida <laughs> izlanyapti minglab o'n minglab ilmiy tekshirish institutlari laboratoriyalar markazlar mavjud har kuni bitta aytaylik maqola chiqadi undagi muammolarni aniqlash aytaylik o'sha o'rnini bosishga taklif nuqtai nazaridan juda ko'p maqolalar chiqadi bular joriy etilyapti endi buni qanchalik implementatsiya qilish imkoni bor texnologiya nuqtai nazaridan bu narsani man bilmayman ya'ni hozircha bu narsa mavhum san nima man o'tiribsan amani sizni ilmiy ishingizni tashkil qiladigan shu alyuminiy asosidagi batareyalardan tashqari mana bu hozir hattoki mana uh, gmg bor dedingiz ya'ni uh, tajriba o'tkazilayotgan amalga oshirilayotgan texnologiya уже uh, undan tashqarichi masalan shunchaki nazariya ko'rinishida bo'lgan qanaqadir batareyalar tr bormi ya'ni hali uh, nazariya ko'rinishida bor alyuminiydan ham Uh, samaradorliroq lekin hali uh, masalanq qo'l tekkizilmagan u narsaga unaqa akkumulyatorli turi ko'p o'zi bundoy o'ylab qarasangiz hali amaliyotga kirmagan narsani biz nazariy jihatdan xohlaganimizcha boya aytganimdek uh, sig'imlarini o'zgartirib o'zimizcha kalkulyatsiya qilib olishimiz mumkin uh, lekin amaliyotda yani, yani, ama. yani, e, e, yani, bu narsa qanchalik ishlaydi degan savolga javob berish uchun masalan man alyuminiy ion akkumulyatorlarni ham hali qaysidir ma'noda nazariy jihatdan hisoblab o'tiraman sig'imi buncha bo'ldi elektrolitni sig'imi buncha bo'ldi katodni sig'imi mana bunaqa bo'ldi deb lekin bu narsani praktikaga ya'ni amaliyotga joriy qilmasdimdan turib bir narsa deyishim qiyin aytaylik masalan alyюmiнiй оn akkumulyatorlar nazariy jihatdan deylik sig'imi har bir obъемga to'g'ri keladigan sig'imi bu hajmga to'g'ri keladigan hajmiy sig'imi sakkiz ming qirq olti milliamper soat juda katta sig'im shuni <im> nazariy deb olishim mumkin alyuminy ion akkumulyatorlarida <im> o'zi alyuminy ion akkumulyatorlar deyish ham texnik tomonlama uncha to'g'ri emas chunki alyuminiy ion akkumulyatorlarida litiy ion akkumulyatorlarga nisbatan biroz boshqacha struktura ishlash nuqtai nazaridan ham an boshqa anod tomonda alyuminy demak falga turadi alyuminni metali turadi o'sha metal interkolyatsiya bo'lmaydi u yoqda deposition stripping degan narsa bor ya'ni qatlam sifatida strukturaga o'tirish va uni qaytarib olish shu mm -hmm. sababdan ham biz ko'proq alyumin akkumulyatorlari deymiz mm -hmm. ion bu de, yerda mani germaniyada ustozim bor har doim shu narsaga ko'p e'tibor qaratadi seminarlarga chiqsak ham workshoplarga ge borganimizda ham posterlar qilganimizda ham oldirtirib tashlaydi ya'ni ion demagin buni alyumin akkumulyatori degan xuddi mana litiy metal akkumulyatorlari bo'lgan qachondir litiy metalni mm -hmm. anod sifatida ishlatilgan endi grafit bo'lgandan keyin uda grafitni interkallyatsion mexanizm bor interkalyatsiya bo'ladi deinterkallyatsiya bo'ladi litiy u yerda shuning uchun shunaqa ya'ni man alyuminiy akkumulyatorlarni aytishim mumkin vau texnoplovni yangi son qilsak bo'ladi texnoplovni yangi son qilsak bo'ladi undan tashqari man masalan hozir shu podkasti mobaynida batareyalar bo'yicha taassurotim kenglashib ketdi katta rahmat sizga shu uchun qanaqadir kichkina narsa emas yoki простa moshinaga qo'yiladigan narsa emas vou wow, mana bunaqa ekan ha masalan mana hozirgi paytda ko'pchilikni ko'pchilik nega e o'zi batareya qiziqib qolgan shunchaki chunki elektrokarlar paydo bo'ldi shuning uchun odamlar haligi o'zi batareyalar harorat o'zgarganda boshqacha ishlaydi uni qanaqadir parvarishlash kerak shunchaki anaqa bir necha yil mobaynida o'zgarmasdan ishlayveradi degan fikr ham yo'qoldi ya'ni odamlar faqat shu uh, iste'mol jarayonida batareyalarni o'rganib olishdi lekin undan chuqur o'tishmagandi mana shu podkast deb hozir uh, industriya haqida bilib oldik ya'ni nima bo'ladi nima qilingan nima bo'lyapti va masalan odamlar uh, ham uh, alyuminiy ion batareyalari o'zi amaliyotda hozir tekshirilayotganligi va qo'llanayotganligini ko'pchilik bilmasligi mumkin adashmasam ko'pchilik bilmasligi mumkin va shu narsani siz siz kabi odamlar bizga ochib berayotganingizga juda judaham xursandmiz endi ilhom aka batareyadan chetroq o'tib sizga bitta savol bersak hamma olimlarga shu savolni beryapmiz va keyinchalik mana shu fikrlarni bitta videoga to'plab chiqaramiz har bir olimni fikri qiziq chunki mana уже rustam akadan so'radik polat akadan so'radik hammada individual bo'lib chiqyoptida bu fikr o'zgacha bo'lib chiqyapti 'shaninguchun sizga ham bermoqchimiz fan nima degan savolga qanday javob bergan bo'lardingiz aynan so'zni ta'rifi kerakmi yoki o'zimni tushunchammi o'zingizn tushunchangz fan bu aytaylik atrof muhitda sodir bo'layotgan hodisalarni voqealarni ma'lum bir tadqiqotlar orqali ma'lum bir tajribalar orqali tushunchalar orqali o'rganish uni birovlarga o'rgatish usuli demak fan bu savol beradigan savoliga javob topishga intiladigan va shuni imkoniyatini beradigan bir yo'nalish deylik ya'ni hech qanday cheklov yo'q siz bugun masalan litiy ion akkumulyatorlariga ma'lum bir shubha bilan qarayapsiz ertaga shu şu shubhani masalan siz e, tekshirib ko'rishingiz mumkin ya'ni bugun akkumulyatorim mana bunaqa ishlayotgundi ertaga qanaqa ishlaydi bu savollarga javob berasiz e, mani fikrimcha shu ya'ni man o'zim hali juda bir ilmiy tadqiqotda ytuq yirik natijalarga ya'ni katta natijalarga erishmagandirman lekin man o'zim shunaqa tushunaman bu narsani zo'r rahmat juda yam to'g'ri ta'rif to'g'risini aytsam bu uchun man o'ylashim bo'yicha hali katta ilmiy tadqiqotga erishish ham shart emas ya'ni odamlarga fan nima ekanligini ko'pchilik uchun masalan studentlar uchun haligi o'qishga endi kirgan hali o'zini topmagan odamlar uchun ham uh, fan bu shunchaki nima deydi uh, hayotda o'z yo'lini topa olish usullaridan biri deb o'ylashadi va ko'pchilik masalan odamlar nega fan bilan shug'ullanishni tushunmaydi ham matematikani o'qib nima qilaman nega odamlar matematik bo'ladi nega odamlar fizik bo'ladi nega odamlar o'zi fanga berilib ketishadi de, uh, nima deydi hayot dunyoqarashi qanaqadir o'zgacha <coughs> bo'lgan odamlar faqat fan bilan chuqur shug'ullanadi deb o'ylashadida aslida bu unaqa emasligini va fan juda judayam keng narsa ekanligini tushuntirib berish harakatida biz shunaqa savollarni beramiz и yana <gullan> bitta savolimiz bor ya'ni <gullan> taklif siz olim sifatida jamiyatga qandaydir fikr bildirmoqchi bo'lsangiz mana shu narsani hozir tomoshabinlarimizga birinchi bo'lib yetkazishingiz mumkin bo'lar edi ho'p mani fikrim ko'p eshitaman mana uh, bizada endi o'sha motivatorlar ko'p juda ham ulardan har xil uh, ideyalar olib turaman g'oyalar albatta uh, bu g'oyalar shunaqaki chet elda ya'ni ba'zi bir holatlarda eshitib qolaman chet elda amerikada germaniyada falon ishni qilib yurgan paytda bizni yoshlar mana bunaqa ish qilib yuribdi deydi aslida u yerda muntazam yashagan odam ma'lum bir vaqt davomida yashab ko'rgan odam biladi u yerda ham xuddi shunga o'xshagan insonlar yashaydi ya'ni shu ish bilan shug'ullanadi jamiyatni ma'lum bir qismi endi jamiyatni siz to'liq demak haligi intelligensiya bilan ta'minlab berolmaysiz bu albatta foiz jihatdan kimdir aytaylik oddiy ish bilan shug'ullanadi ilm olishga imkoniyati bo'lmasligi mumkin jamiyatda qanchalik o'sha ilmli insonlar soni oshsa jamiyatda qancha oldinga o'sha jamiyatni oldinga tortadigan ziyoli insonlar soni oshadigan bo'lsa insonlarni o'zida avtomatik tarzda nima to'g'ri nima noto'g'ri ekanligini tushunib olish ajratib olish imkoniyati paydo bo'ladi mis interpretatsiyalar kamayadi ya'ni noto'g'ri talqinlar <laughs> yani, bir narsani gapirsa uni siz har doim hamma tomonidan o'zingiz tushunchangizdan kelib chiqib savol berasiz-da, ya'ni nimaga unaqa yo'q bo'lishi mumkin emas ba'zi holatlarda o'zim ham kanalimda bir xil narsalarni chiqarsam o'zi yani e, yani, e, e, yani, e, man imkon darajada simplifikatsiya qilaman kontentlarni ya'ni oddiylashtiraman lekin o'shanda ham savollar paydo bo'ladi ya'ni tushunaman insonlar o'zini tushunchasidan kelib chiqib savol beradi va hamma fizik bo'lishi hamma elektro ximiya bilan shug'ullanishga majbur emas oddiy insonlar bu narsani qiladi demak oddiy insonlarda bu narsa bilan shug'ullanish imkoniyati bor aytaylik masalan man o'zim manga savol berilgan paytda ilmiy tadqiqot bo'yicha yoki boshqa bo'yicha harakat qilaman odamlarga tushuntirishga man o'zimni soham bo'yicha shug'ullanyapman siz o'zingizni sohangiz bo'yicha shug'ullanasiz bular aytaylik o'zlarini sohalari bo'yicha mutaxassislar va shu narsani imkon darajada odamlarga yetkazyaptilar bu biza ilmni odamlarga ulashyapmiz ilm qachon manfaatli bo'ladi siz uni o'rganib birovlarga o'rgata olsangiz mana shu holatda jamiyatda ilmi bor insonlar soni ko'payadi albatta bu fundamental bilimlar asosida ya'ni man biz universitet vazifasini bajaramiz demayapman biz qaysidir ma'noda shu messeje bera olsak biz o'zimizdagi bor narsani odamlarga soddaroq ko'rinishda o'rgata olsak va albatta keyinchalik b bir, biroz murakkablashtirishimiz mumkin lekin boshida biz o'zimizda bor narsani ge odamlarga or o'rgatib odamlarda ham shu to'g'risida tushunchani paydo qilib borishimiz kerak bosqichma bosqich baskış. mana yani shu narsa muhim hisoblanadi zo'r rahmat man shu joyda bitta chaqmoq qo'yib yuborib polojeniya qo'shig'ini qo'yib yuborsa rahmat ilhom aka zo'r bo'ldi kelganingiz uchun rahmat vaqt ajratganingiz uchun rahmat anchadan beri sizni hanting qilib yurgundik o'zi chaqirish uchun rahmat sizlarga <laughs> <laughs> zo'r podkast bo'ldi tabiiy zo'r hammaga foydali uchadi deb o'ylayman bu podkast chunki там uh, tushunarli qiziq va ommabop savollarga javob berdingiz bugun i batareyalarhaqida batarea batareyalar haqida boshqa tomonga yana o'sdik deb hisoblayman ha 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 batareyalar haqida rostdan ham o'sdik